assalomu alaykum azizlar yaxshimisizlar demak bir yuz ikkinchi mavzuga yetib keldik uzoqo fizika to'plami bo'yicha mana har darsda ko'rsatyapman mana demak uzoq fizika to'plami bo'yicha bir yuz ikkinchi mavzuni yechimlarini boshlayveramiz ko'p gapirmasdan demak boshladik sakkizinchi masaladan boshlar ekanmiz sakkiz demak xonaga ketma ket ulangan beshta lampa xona ketma ket ulangan beshta lampa bilan yoritilgan ekan ya'ni mana ketma ket qilib beshta lampani ulab qo'yamiz mana lampalar ketma ket ulanib turibdi lampochka mana shunaqa x belgilab qo'yadi a mana boshidan oxirigacha mana va mana ketma ket ulangan ular endi aytyapti endi agar lampalar bittaga kamaysa deyapti de, elektr energiya sarfi qanday o'zgaradi deyapti qarang mana elektr energiya sarfi qanday o'zgaradi boshida qanday edi mana masalan a teng u kvadrat taqsim r er t edi ya'ni besh r er t ya'ni har birini qarshiligi erdan deb olsak masalanda de, to'g'rimi ana shunaqa edi endi bittasini olib tashlasam nima bo'ladi bittasini olib tashlasam to'rtta bo'lib qoladi to'g'rimi ya'ni endi keyingi holatda ax teng u kvadrat taqsim 4r ko'paygan t bo'ladi demak elektr energiya sarfi nima bo'lyapti mahraj katta edi keyin kichiklashyapti mahraj kichiklashsa umumiy chiqadigan natija nima bo'ladi kamayadi e ortadi ya'ni bu yerda elektr energiya sarfi nima bo'lyapti ortyapti endi azizlar bitta narsaga quloq tuting o'tgan darsda juda ham kuyib gapirdim to'g'rimi nima dedik mana shunaqa quvvat energiya iste'moli haqida gap ketayotganda biz manbani kuchlanishini o'zgarmas deb qaraymiz tushunarlimi nima uchun shunaqa deb qarash kerak mana u mana bu yer o'zgarmaydi chunki uyimizga hamisha 220 volt keladi ketma ket qilib ulaymizmi parallel qilib ulaymizmi o'zimiz o'zimizni ishimiz tushunarlimi shuning uchun ana uylarni bizlar parallel qilib uliymiz mana qarang bo'lmasam ketma ket qilib ulaydigan bo'lsam bitta narsa o'chib tursa ya'ni yonmay tursa nima bo'ladi elektr energiya sarfi ko'tarilib ketib qoladi parallelda o'shani teskarisi bo'ladi yoqqanimizni ishlatamiz parallel ulab qo'ysak tushunarlimi demak agar mana siz mana bunday qilasiza mana ko'pchiliklar mana a teng i kvadrat ko'paygan r deydi cho'tta deydi chunki ketma ket ulanib turibdiku bu yerda tok kuchi o'zgarmaydi deydi to'g'ri tok kuchi ketma ket ulanganda o'zgarmaydi emas hammasidan bir xil tok o'tadi mana beshtasidan o'tyapti qarang keyingi holatda a x keyingi holatda nima bo'ladi endi bu yerda boya tok kuchi i teng u taqsim besh r bo'lsa mana mana shu iimiz u taqsim besh r bo'lib turibdi endi keyingi holatda mana bittasi yo'q bo'lsa ix e keyingi holatda u taqsim to'rt r bo'lib qoladimi baraka topibtur Yerde, orta da bana bu yerda tok kuchi ortadi mana bu kamaysa bittaga tushunyapsizmi mana bu qarshilik kamaygani bilan tok kuchi ortib ketyapti tushunarlimi ana shuning uchun kuchlanish manbaini biz o'zgarmas deb qaraymiz bunaqa masalalarni yechishda elektr tokining ishiga quvvati kelayotganda biz manbani o'zgarmas qilib olsak yutamiz tushunarlimi chunki mana ko'rib turganlaringizdek bittasini olib tashlasak bu yerda tok kuchi ortib ketyapti tok o'zgaryapti tushunarlimi ana shu narsaga e'tibor berasizlar degan umiddaman demak 13 uchinchi o'n qarshiliklari 150 bilan 90 o'm bo'lgan rezistorlar tok manbaiga ketma ket tulangan ikkinchi rezistorda shuncha xullas <laughs> bittasini qarshiligi 150 ohm ekan ikkinchisini qarshiligi 90 ohm ekan keyin ikkinchi rezistorda deydi u ikki o'n besh kilo jal issiqlik ajralib chiqqan bo'lsa deydi birinchi rezistorda qancha nima ajralib chiqqan deyapti ana endi bu yerda gaplashsak bo'ladi toklarni teng desak bo'ladi chunki ketma ket ulangan deb turibdi qarang mana mana shunaqa ketma ket ulangan ikkita rezistor bor mana mana bundan i tok o'tsa bundan ham i tok o'tadi ana shunda o'zgarmas bo'ladi bu tok baraka topib ko'r bu sxemadan boyagi talik sxemaga o'tganimizda er bir xil bo'lmaydi u tok bir xil bo'ladi mana shulardan o'tayotgan tok bir xil bo'ladi mana bundan i tok o'tayotgan bo'lsa bundan ham i tok o'tyapti mana bittasi er 1, bittasi er 2. tushunarlimi tushundingizmi aynan ikkinchisida 15 besh energiya ajralib chiqqan paytda, ya'ni issiqlik ajralib chiqqan paytda birinchisida qancha ajralib chiqadi deyapti ya'ni endi q bir teng i kvadrat r er, bir t desak q ikki teng i kvadrat r er, ikki t deymiz i kvadrat rlarni er, topib ikkalasidan i kvadrat tlarni topib tenglab yuoramiz tushunarlimi i kvadrat ko'paygan t ni topsam q bir taqsim r er, bir bo'ladi to'g'rimi teng q ikki taqsim r er, ikki bo'ladi ana bo'ldi muammo hal tushunarlimi ma? mana bunday holatlarda tok kuchi tengligidan foydalansak bo'ladi bir sxemadan ikkinchi sxemaga o'tganda bizlar tok kuchlarni teng dey olmaymiz shuni bilib qo'yinglar bir sxemani o'zida ketma ket ulanib turgan bo'lsa keyin hech narsa ish qilinmagan bo'lsa qarshiliklar o'zgarmagan bo'lsa ana unda biz nima deymiz tok kuchlarni teng desak bo'ladi boshqa holatda mana bundan ketiladi kuchlanish tengligidan ana demak qu bir yo'q o'shani topishim kerak q bir taqsim er birimiz bir yuz ellik teng qu ikkimiz o'n besh kilojl o'n besh kilo jal mayli shu kilojda chiqadi baribir o'n besh deb qo'yaveray bo'lingan eikki to'qson ana endi buni hisoblash kerak qu bir teng 15 ni 150 ga ellikka 90 ga bo'lishim kerak bo'ladi hozir hal qilamiz demak 15 ko'paygan 150 bo'lingan 90. 25 ekan ha unaqa javob yo'qku o'n sakkiz ekan mana bu mana bu o'n sakkiz ekan kechirasizlar man o'n besh deb yozibyuboman demak mana bu o'n sakkiz bo'lsa hozir javobimiz ham boshqacha chiqishi kerak endi ya mayli shunaqa ham bo'lib turadi bir yuz ellik ko'paygan o'n sakkiz bo'lingan to'qson <laughs> otuz otuz. An an ana endi o'ttiz chiqar ekan o'ttiz tushunarlimi o'ttiz kilojo chunki biza mana buni kilooda qo'ydik tushunarlimi ana bo'ldi bo'lmasam ikkita masala hal bo'ldi hali bundan qiyinlari bundan besh battarlari sizlarni oldinda kutib turibdi bu eng osonlari edi bu hali endi har yili so'rashadi baribir o'shandan bilamizda taxminan shularni ishlash işte, olmaydi deb turib taxminan o'zimiz yechib beryapmiz o'n besh ho'p endi bu yerda taqqoslash kerak bo'larkan mana bunaqa tartibda ulangan rezistorlar mana keyin mana bunaqa mana keyin mana bunaqa mana Mana shunaqa tartibda rezistorlar ulangan va bulardan ajralib chiqadigan issiqlik miqdorlarini taqqoslashim kerak mana bu yerdan uchinchi ekan bu bu ikkinchi bo'lim ekan bu birinchi bo'lim ekan ana birinchi ikkinchi uchinchi bo'lim hammasini qarshiligi bir xil ekan endi qubir quikka quvishlarni taqqoslab bering deyapti ho'p bo'ladi deymizda hozir aytganingizdek bo'ladi deb bajarib beramiz endi qarang mana shu yerdan i tok kelyapti to'g'rimi i tok kelyapti mana shundan i tok o'tadi qarang ya'ni birinchidan ajralib chiqadi qu bir mayli mana bunaqa o'zbekcha bir yozaylik qu bir nima bo'ladi i kvadrat r t qu ikki ya'ni ikkinchi bo'g'imidan nima bo'ladi ya'ni umumiy holatda baribir mana shu i tok kelyaptimi umumiy holatda ya'ni umumiy o'tayotgan tokimiz baribir i ga teng tushunarlimi ya'ni i tok kelyapti nimadan o'tyapti r taqsim ikki degandan o'tyaptida i kvadrat ko'paygan mana umumiy qarshilik r taqsim ikki degan qarshilik mana mana bu yer ham i baribir umumiy qarshilik r taqsim ikki bo'lib qoladi parallellangani uchun bu muammo emas ku sizlar uchun to'g'rimi i kvadrat er t qu uchni topadigan bo'lsak endi mayli bu yoqdan yozaylik qu uch i kvadrat ko'paygan mana bu yerda endi yana o'sha i tok o'tyaptida tushunarlimi mana i tok keldi mana yana i tok nimadan o'tyapti hammasidan ya'ni i tokimiz r taqsim 3 dan o'tyapti r taqsim 3 t endi bularni taqqoslashim kerak bo'ladi qanday taqqoslayman mana qarang i kvadrat r t hammasida bor to'g'rimi mana q1 bo'lingan q2 bo'lingan qu uchni topishim kerak shunaqami yoki boshqacha taqqoslashim kerakmi ha bo'ldi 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 bunaqa taqqoslash kerak emas ekan endi mana yani bunaqa taqqoslash kerak ekan mana qarang i kvadrat er t nimaga teng mana mana shu qu uch teng qu birga teng bu q bir taqsim uch bo'lyapti yani to'g'rimi endi qu ikki bilan taqqoslasamchi mana qu ikki deganim qu ikki deganim nimaga teng bo'lyapti mana qu ikkini ham qu uch bilan taqqoslaylik yaxshisi q ikkini qu uchga bo'lsam nima chiqadi buni bunga bo'lyapman javob uch taqsim ikki chiqadimi ha shunaqa bo'ladi a mana i kvadrat ertilar qisqarib ketadi uch bunday tepaga chiqadi uch taqsim ikki bo'lib qoladi demak shu yerdan quv uchni topsam quv uchni topsam nima bo'ladi ikki taqsim uch quv ikki bo'ladi to'g'rimi ana bo'ldi masala hal bu ham teng bo'ladi ikki taqsim uch quv ikki bo'lar ekan ana bo'ldi masalamiz hal hammasini uchga ko'paytirib yuosak ham bo'laveradi yoki unaqa javob yo'q bo'lsa xullas ana shunaqa javob yo'q ekan shuning uchun hammasini uchga yuboraman mana hammasini uchga ko'paytiribyuosam nima bo'ladi quv birni o'zi bo'ladi mana q bir mana bu olti q ikki bo'ladi to'g'rimi olti q ikki teng mana buchi yo'q nimaga olti q ikki ikki q ikkiku mana bu 3 bilan qisqarib ketarkan, ha? mana bu uchqu uch bo'ladi ha? mana uch qu uch bo'ldi tamom u bir ikki qu uch Mana, e javob ekan oxirgisi bo'ldi endi keyingisiga o'tamiz 17. 17 dan yettida nima qilarkanmiz ikkita bir xil elektr plita parallel ulansa, suv t vaqtda qaynaydi shu plitalar ketma ket ulansa suv qancha ula, vaqtda e, qaynaydi deyapti ikkita elektr plita parallel ula ulanyapti mana qaranglar ikkita elektr plitamiz parallel ulanib turibdi mana o'tgan darsda man sizlarga keltirib chiqarib bergandim a parallel ulansa nima bo'ladi ketma ket ulansa nima bo'ladi ha keltirganmidik keltirgandik demak ketma ket ulanganda mana bu t bir vaqtda bu t ikki vaqtda qizdir e, bir xil deyapti ikkita bir xil plita ekan demak bu t qanday topilardi mana parallel ulanganda umin tsi qanday topilardi aytinglarchi ha eslaringizda bormi qalay t bir t ikki taqsim t bir plyus t, -t ikki bo'lardi parallel ulanganda ketma ket ulanganda nima bo'lardi qo'shilib ketardi to'g'rimi ana endi umumiy deyapti mana parallellab qo'yganimizda t vaqtda qaynatib beradi deyapti endi t bir t ikkiga teng t bir t ikkiga teng nimaga chunki ikkita bir xil elektr plita parallellansa deyapti bir xil deyaptida o'shaning uchun biza bir xil deymiz va mana u t bir yoki t ikkilarni t ga bog'lab olamiz t teng t bir t ikkiga tengligi uchun t bir kvadrat taqsim ikki t bir deb yozsam bo'ladimi mana bu ketdi de. demak t bir degani ikki t ekan mana t 1 ni topsak 2 t ekan tushundinglarmi endi buni ketma ket qilib ulab qo'ysak mana bittasi t 1 bittasi t 2 deb yozib qo'yaylik endi bularni ketma ket qilib ulab qo'ysam mana ketma ket qilib ulab qo'ydim t 1 t 2 ketma ket qilib ulaganimizda umumiy qaynash vaqti qanday topiladi bu t 1 vaqtda qaynatadi bu t 2 vaqtda qaynatadi ketma ket qilib ulasak aytuvdik-a, ancha ko'p vaqtda qaynatadi deb t umumiy teng t 1 t 2 bo'lardi ana t 1 t 2 ga teng bu t ikkini o'ziga ham teng bu demak ikkita har biri ikkitadan bo'lgani uchun to'rt t vaqtda qaynatar ekan tushunarlimi ana bu. muammosiz keyin keyingi masala yigirma bir ikkita yigirma bir shu yerga sig'dirib tashlarkanmiz elektr <laughs> isitgich bir xil er qarshilikli uchta tarmoqqa ega deydi elektr isitgich bir xil er qarshilikka uchta tarmoqqa ega ha uchta tarmoqqa ega ekan hop agar uchala tarmoq parallellansa unga qo'yilgan suv olti minutda qaynaydi ekan ya'ni parallel qilib ulasak parallel qilib ulab qo'yadigan bo'lsak bu olti minutda qizib berar ekan bizarga bir xil deyapti t bir mayli t t t deylik t, -t, t umumiy olti minutda qaynab berar ekan olti minutda tushunarlimi endi tarmoqlar o'zaro ketma ket ulansa suv necha minutda qaynaydi deyapti endi bunda ikkita edi bunda uchta bo'lyapti endi t umumiy parallellanganda qanday topiladi 3 ta bo'lsa aytdim uni mavzuda o'tgan darsimizda video darsda qanday topiladi 1 taqsim t te umumiy teng 1 taqsim t plus bir taqsim t plyus bir taqsim t bo'ladi to'g'rimi mana plyuslari ham o'xshamay qoldi mayli bita ikkita uch deyish kerak edi hammasi t bo'lgani uchun t deb yozib qo'ydim maylimi rozimisizlar demak bir taqsim t umumiy teng uch taqsim t bo'lar ekan demak t mana bu tni topmoqchiman t deganim uchta t umumiy ekan demak uch t umumiy bo'lsa uch t umumiyimiz nechi bo'ladi jami t umumiyni o'zi olti minut demak bu har biri 18 sakkiz minutda qaynatar ekan har bittasi o'n sakkiz minutda qaynatarekan endi bularni ketma ket kit qilib ulab qo'ysam t larni qo'shishimga to'g'ri keladi to'g'rimi o'n sakkiz o'n sakkiz o'n sakkiz nechchi minut bo'lib ketadi ellik to'rt minut bo'lib ketadi jami qaynash vaqti bo'ldi ellik to'rt b javob endi keyingisiga o'tamiz yigirma ikkiga yigirma ikki ham juda ham ajoyib masala ekan hozir o'shani -şey ko'ramiz darslarimizni albatta boshqalarga ham ulashib qo'yinglar ko'proq inson ko'rsin maylimi mutlaqo hech qanday nima deydi cheklov yo'q ko'raveringlar bemalol endi elektr isitgich deydi bir xil er qarshilikli uchta spiralga ega yigirma ikki bir xil qarshilikli uchta spiralga ega deyapti mana bunaqa qilib ulangan ekan rasmda ko'rsatilganidek mana eer ekan er, agar uchala spiral parallel parallellansa unga qo'yilgan idishdagi suv 6 minutda qaynaydi mana agar bu deyapti parallel parallellansa deyapti mana parallel qilib ulab qo'ysak uchtasini spirallarni nechi minutda 6 minutda qaynab berar ekan boyagi masalaga o'xshar ekan a mana bu yerda hozir ishladik-ku. o'shanga o'xsharekan demak t umumiy 6 minut bo'lsa har bittasi qancha vaqtda qaynatardi buni ha har bittasi hozir hisobladik o'n sakkiz minutda qaynatadi har bittasi to'g'rimi ana endi qarang endi o'sha spirallarni mana bu holatda turgan spirallarni mana bunaqa qilib ulasak suv nechi minutda qaynab beradi deyaptida tushunarlimi endi buni hisoblaydigan bo'lsak mana bu ikkalasi ketma ket bu parallel bo'lib turibdi bu ikkalasi ketma ket bo'lsa ketma ket ulanganda bu o'n sakkiz minutda qaynatadi xullas alohida o'zi qaynatsa bu ham o'n sakkiz minutda qaynatadi bu o'n sakkiz minutda qaynatadi har bittasi ketma ket ulanganda nima qilamiz a qo'shib yuoradi to'g'rimi o'n sakkiz o'n sakkiz bo'lzi jami o'ttiz olti minutda qaynatib yuboradi demak bu yer umumiy holatda t bir deymanda bu o'ttiz olti minutda qaynatadi bunimiz t bilamiz t ni o'n sakkiz minuta chiqarib qo'ygan endi t umumiy x deyman Mana chunki t umumiyni bu yerda qo'lladim men. t umumiy x mana bu holatni topaman endi u t 1 t taqsim t 1 plyus t bo'ladi parallel ulangani uchun tushunarlimi mana bu holat bu yerga parallel ulanib turibdi xuddi qarshiliklarni ulagandek tushunarlimi demak t birimiz o'ttiz olti ko'paygan o'n taqsim 36 ga 18 sakkizi qo'shsak ellik bu qisqarsa 3, 36 ni 3 ga bo'lsam 18. sakkizi 12 minut demak mana bu sxemamiz 12 minutda qaynatib berar ekan ya'ni shunaqa jarayonlar bo'ladi Bizlarga ayrim paytda tez qizdirib berish kerak bo'ladi ayrim paytda sekinroq qizdirib bersin o'zimiz kombinatsiya qilib kallamizni ishlatib topaveramiz mana bittasi 6 minutda bo'lsa mana bunaqa qilib ulab qo'ysa o'n minutda qizdirib berar ekan qa qoyilmisiz yo' umumiy holatda olti minuteda adashib ketdim Sek, o'n sakkiz minutda qaynatyapti bittasi to'g'rimi demak o'n ikki degan javob bormi bor ekan elektr plitasi spiralining uzunligi ikki marta kamaytirilsa ajralib chiqayotgan issiqiq miqdori qanday o'zgaradi endi mana shu yerda tafovut borda mana ko'pchilikni miyasida nima deydi elektr spiralni deydi uzunligi ikki marta kamaytirilsa ajralib chiqayotgan issiq miqdori qanday o'zgaradi deydi ho'p deydi ustoz deydi mana ayrimlar mana i kvadrat ertaga qo'yamanmi deydi yoki u kvadrat taqsim ertaga qo'yib topamanmi deydi man nima degandim o'tgan darsda desam sizlar ko'pincha u kvadrat taqsim ertadan foydalanasizlar deb aytgan chunki bu yerda kuchlanish o'zgarmas bo'ladi baribir mana plitani qayerda ishlatamiz uyda ishlatamizmi yo u bir bir, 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 bir kun bu buyoqda bir kun u yoqda ishlatamizmi bir joyda ishlatamizmi demak tok kuchlanish manbai o'zgarmas bo'ladi endi siz ketma ket ulab qo'ygan bo'lsam tok kuchi o'zgarmaydiku demoqchi bo'lsangiz shunaqa demoqchi bo'lsangiz niyatingiz bo'lsa mayli deyman unga ham asosim bor demak mana spiralni kesib tashlaydigan bo'lsak r er. qarshilik o'zgaradi to'g'rimi ro l taqsim s yes. qarshilik boshida mana shunaqa bo'lsa keyingi holatda rx ro ko'paygan l taqsim ikki s bo'ladi ya'ni qarshilik ikki marta kamayadi nima uchun spiralni yarmini kesib tashladik boshida l uzunlikda turgan bo'lsa keyin l taqsim ikki uzunlikda bo'lib qoldi u ya'ni qarshilik ikki marta nima qilyapti kamayyapti tushunarlimi tushundingizmi shu joyga qarshilik kamaysa qarshilik kamaysa mana birinchi holatda mana shunaqa tok o'tayotgandi deb qarasak i tok qarshilik kamaysa tok kuchi ortadimi ortmaydimi o'zgarmaydi a sizlarda ortadi to'g'rimi lekin mana bu kuchlanish manbai o'zgarmas saqlanib qolaveradi tushundingizmi baribir ikki yuz yigirma boli kelaveradi u yerdan tushunarlimi ana shu narsaga e'tibor beringlar shuning uchun mana bundan foydalanamiz bizlar bunaqa masalalarda mana qarshilik o'zgardi kesib tashladim boshqa sxemaga o'tdim bittasini qo'porib oldim deydigan bo'lsa baribir kuchlanish o'zgarmaydi tushunarlimi manbamiz o'zgarmay turaveradi u ikki yuz yigirma volt beradimi ikki yuz yigirma voltni berib turaveradi farqi yo'q unga bittasini kesib şey tashlaysizmi bittasini yulib olasizmi umuman hech narsa ulamaysizmi baribir ikki yuz yigirma kelib turaveradi a endi bittasini kesib şey tashlasangiz yoki bittasini qo'por tashlasangiz şey endi qarshilik kamaygani yoki qarshilik ortganini hisobiga tok kuchi ortadi yoki kamayadi tok kuchi kuchlanishga mana bu qarshiliklarga qarab o'zgarib turadi eteng u taqsimer lekin uyimizga baribir ikki yuz yigirma kelib turaveradi tushunarlimi shuning uchun bizlar mana bundan foydalanamiz og'aynilar o'shanga chalg'imanglar demak qarshilik ikki marta kamaysa bu yerda nima bo'ladi elektr energiya sarfi ortib ketar ekan ya'ni ajralib chiqayotgan issiqlik miqdori oradi ikki marta tushunarlimi demak uzunligi ikki marta kamaygani uchun qarshilig ikki marta kamaydi qarshiligi ikki marta kamaygani uchun ajratib chiqayotgan issiq miqdori bu yerda ikki marta ortyapti yani tushunarlimi ana shunaqa gaplar yigirma olti yigirma olti demak chulg'amining qarshiligi ellik iyilik o'n bo'lgan yani elektr choynak mana chulg'amini qarshiligi ellik o'nm ekan bo'lgan elektr choynak bor ekan temperaturasi 0 gradusdan 0 gradus bo'lgan temperaturasi t 1 boshlang'ich temperaturasi 0 gradus selsiy bo'lgan suvni 600 yuz santimetr kub debdi qaranglar hajm beribdi olti yuz santimetr kub ekan suv bor tarmoqqa deyapti u teng 200 yuz volt kuchlanish bersak deyapti va choynakni o'sha elektr choynakni foydalanish koeffitsiyenti oltmish foiz bo'lsa deyapti ya'ni o'ziga olgan elektr energiyasini oltmish foizini suvga issiqlik qilib berar u uh. shunaqa degani hamma suvni qaynatib bug'ga aylantirish uchun necha nice minut vaqt kerak bo'ladi deyapti hamma suvni qaynatib bug'ga aylantirish uchun qancha vaqt kerak jami vaqt demak qarang boshida mana kelishib olaylik foydalish koeffitsiyenti a foydali taqsim a umumiy bo'lishi kerak to'g'rimi foydalisi nima bo'ladi foydalisi biz o'sha suvni 100 gradusgacha qaynatib keyin bug'ga aylantirib yuborganimiz bu bizlarni foydali bajargan ishimiz tushunarlimi ana shu narsa bu foydalisi bo'ladi ya'ni biz mana bu suvni qaynatishimiz uchun nima qilamiz 0 gradusda turibdi oldin bunga Cm delta t energiyani beramiz to'g'rimi bu o'tganmizku bu narsalar muammo emas ana undan keyin bug'ga aylantirib yuborish uchun qanaqa bug'lanish issiqligini berishimiz kerak ya'ni mr m ko'paygan r buni ko'pchilik m ko'paygan katta l deb o'rgangan farqi yo'q ikkalasi ham ma'no o'zgarmasa bo'ldi xohlasangiz o'zingizni ismingizni bosh harf bilan ayting manga qiziq emas mana bu g deb atayman bundan keyin massan desangiz o'zingiz bilasiz xalqaro sistemada mana shunaqa belgilanadi xolos shuni bilsangiz bo'ldi demak pastda umumiy bajarilgan ish nima bo'ladiendi umumiysi bu elektr choynak i kvadrat yoki mana mana kuchlanish bergan ekan u kvadrat taqsim er t degan energiya sarf bo'lib ketdi jami holatda ya'ni elektr choynak o'ziga u kuchlanishni olib turdi t vaqtda er qarshilikka berib turdi o'sha şey, kuchlanishni demak ana shu umumiy energiya bu elektr energiyasining oltmish foizi nimaga o'tyapti mana bu bizga bizni qilmoqchi bo'lgan ishimizga o'tyapti ya'ni suvni bug'latib ubormoqchimiz nol gradusli suv qaynatib keyin bug'latib yubormoqchimiz ko'paygan yuz foiz tamom tushunarlimi hamma narsani o'zini e, nimasi bor bu yerda endi manga s bilan r kerak bo'ladi mana s rni man yozmadim bu yerga endi t ni topadigan bo'lsak mana sizlar boshidan yozinglar man boshidan yozsam sal jay ko'p narsa yozib yuboraman t bu yoqqa o'tadi foydalanish koeffitsiyenti bu yoqqa tushadi to'g'rimi mana bo'ldi tamom endi hisoblaymiz s to'rtu ikki ko'paygan o'n usti uch ko'paygan massasi voy voyboy shuni bir tinchgina berib qo'yaversang bo'lmaydi m teng rovdan topamiz romiz ming ya'ni o'n darajasi uch ko'paygan olti yuz ko'paygan o'n usti minus santimetr kub bo'lsa santimetr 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 uni usti minus olti bo'lar ekana demak e, nol butun olti bo'lib qolar ekan ya'ni olti yuz gramm ekanda o'zi nol butun olti kilogramm demak massasi nol butun olti kilogram ekan ko'paygan delta t nol gradusni biz qaynatishimiz kerak oldin qaynatganimizdan keyin ustiga mr ener, energiyani bersak bug'lanib ketadi to'g'rimi ana endi qaynatish uchun yuz gradusgacha olib borishimiz kerak ya'ni yuzdan noldi ayiraman delta tga yuz minus nol yozish kerak plyus m yana o'sha nol butun olti ko'paygan er erimiz ikki uch ko'paygan o'n darajasi 6 ekan taqsim taqsim u kvadrat U uni kvadrati ikki yuzni kvadrati nechi bo'ladi ikkini kvadrati to'rt ko'paygan uni usti to'rt ko'paygan e et nechi ett qani mana 60 oltmishda bu 60 ni mana 100 bilan qisqartirsam 0.6 bo'lib qoladi to'g'rimi taqsim R bo'lishi kerak R 50 10. yuqoriga chiqarib yuboraman. taqsim R ni yuqoriga chiqaraman. ko'paygan 50. mana qaranglar 0.6 bor hammasida qisqarib yubordim qavzdan tashqari chiqarib qisqartirib yubordim to'rtu ikki o'n nol butun qirq ikki bo'larekana o'n usti olti mana mana bu hisoblaydigan bo'lsak nol butun qirq ikki o'n usti olti bo'ladi ikki uch o'n usti oltiga qo'shishimiz kerak ikki uchga nol butun qirq ikkini qo'shishimiz kerakda ikki uch qo'shamiz nol butun qirq ikki ikki butun yetmish ikki mana javob ikki butun yetmish ikki ko'paygan o'n usti olti ko'paygan ellik taqsim pastda to'rt ko'paygan o'n darajasi to'rt o'n usti to'rt bilan bu ketsa yuz qoladi yuzni to'rtga bo'lsam yigirma besh bo'ladi ana qolgan narsalarni ko'paytirishim kerak ikki yu yetmishga ko'paygan yigirma besh ko'paygan ellik uch ming to'rt yuz sekund bizga minut deganmi ha minut degan ekan 3400 ming to'rt yuz sekundni man minutga o'tkazaman 60 bo'lamana ellik oltiyu olti почти ellik yetti minut ekanda ellik 57 minut vaqt kerak bo'larekan demak 600 yuz gramm suvni qaynatib bug'latib yuborish uchun ellik minut vaqt kerak ekan qarang shuncha vaqt kerak ekan daxshat ho'p mayli tugadi bu qalay <laughs> <Kale>. zo'rmi ha <laughs> fizikada bu fizika zo'r bo'lmay bu nima bo'ladi boshqa judayam ajoyib masalalari bor endi nima desam ekan ayrim paytda shu fizikani tashlab yuborsamikan deb xayolga kelib qoladi hazil <laughs> <laughs> tashla bo'ladimi shunaqa fanni Xo'p, 26 ketdi ke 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 ke. 35 ga keldik 35 da menda ixtilof bor aytib qo'yay. Men taxminimni aytaman bu yerda i teng k ildiz t qonuniyat bilan ortib kelyapti ekan qonun bo'yicha o'zgaradi ekan. agar o'tkazgich W energiya ajralib chiqqan bo'lsa kanca tok akkan diye yaptı. Bu olsa kanca vakt akkan. W enerji acayip çıkan bu olsa kanca vakt tok Yani bizler bana bunu kaçan yazardık bana bunu arsan. Başı da bana bunu arsan. W ten i kvadrat r t de kaçan yazardık? Savaş. Ha? Kaçan yazardık? Bu ne bizlar o'zgarmas bo'lsa tok to'g'rimi tok o'zgarmas bo'lsa shunaqa yozishga haqqimiz bor i kvadrat r deb yoki iu t deb yozsak bo'ladi to'g'rimi ana endi o'sha yerdan kelib chiqsak kelinglar mana shunga juda mani fikrlarim juda ham chalkashda mana bu masalaga bunaqa deganmanda men w deganman endi bu holatda mana o'zgaruvchan bo'lgani uchun tok tok chunki mana vaqtga binoan ortib kelyapti mana shu qonuniyatga ko'ra umumiy olganmanda w teng nol plyus i kvadrat rt taqsim ikki deb qo'yganman ya'ni tok kuchini o'rtachasini olmay shu nimani o'rtachasini olib qo'yganman tentakka o'xshab deydiku de shunaqa g'alati mani usulim shuning uchun bundan foydalanmanglar iloji boricha buni yaxshiroq yo'lni kimdir bilsa manga o'rgatsin bitta savobga qolasizlar demak ana shu yerdan t ni topib qo'yaveraman bo'ldi i ni o'rniga mana bu kotini tamam. qo'yamiz W teng kot t ko'paygan r ko'paygan t taqsim 2. hech kimga tavsiya qilmayman bu usulda aytib qo'yay t teng ildizosi 2W dablyu taqsim uh, koni ham kvadrat bo'lib ketadi mana bu yer chunki ko mana buni kvadratini olishim kerak bu yerga chunki i ni kvadrat turibdi 2W taqsim ko kvadrat r buni original usulini ko'ngil to'ladigan usulini kimdir o'rgatsa juda judayam yaxshi bo'lardi mani ko'nglim to'lmaydi mana bu usulga to'g'risi javob e, to'g'ri chiqaveradi lekin lekin o'zimga yoqmaydi bu usul shuni aytib ketay dedim demak o'ttiz yetti elektr plita suvni o'n minutda qaynatadi aha elektr plita t bir teng o'n minutda suvni qaynatar ekan spiralning bir qismi uzib olingandan so'ng shu suvni 12 ikki minutda qaynaydi spiral dastlabki uzunligining qanday qismiga kaltalashgan tok kuchini o'zgarmas deb oling debdi mana. keyingi holatda 12 ikki minutda qaynayapti qaynatyapti ekan ana boya aytgandima ha? hamisha u kvadrat taqsim r ertdan foydalanasizlar deb lekin bu yerda undan foydalanib bo'lmaydi nimaga chunki mana q teng u kvadrat taqsim r t desam birinchidan spiralni uzunligi kamaysa bu yerda tezroq qaynashi kerak energiya darrov ajralib chiqadi bu yerda to'g'rimi shunaqami yo ko'proq vaqtdan. lekin bu yerda aytib turibdi xullas o'zi masalan shartida aytganda tok kuchini o'zgarmas deb oling degan tushunarlimi ya'ni simni kaltalatgandan keyin boyaga spiralni uzunligini kamaytirgandan keyin nima bo'lgan tok kuchi ortish kerakmi o'shani orttirmagan kamaytirib qo'ygan yana avvalgi holatda qoldirgan ya'ni o'zi masalani shartiga binoan tok kuchi o'zgarmas bo'lishi kerak mana i konstant kuchlanish emas tushunarlimi tok o'zgarmas deb oling demak q teng i e kvadrat e r -2 t bir deymiz r bir t bir q teng i kvadrat r ikki t ikki deymiz endi bo'ldi mana shundan kelib chiqaveradi demak endi qarang ikkalasini tenglab yuboraman chunki o'sha suvni o'sha vaqtda qaynatish kerak o'sha e, suvni qaynatish kerak o'sha tok ostida ikkalasini mana bularni tenglab yborsam i kvadratlar qisqarib ketadi R1 t 1 teng er ikki er t 2 bo'lib qoladi to'g'rimi muammo emas bu narsa demak R1 er imiz ro l 1 taqsim s 1 ya'ni L deylik mayli S deylik Kengisi r e, mana t bir ham bor bora t bir t bir teng mana bu er ikkini o'rniga ro l x deyman taqsim s deyman ko'paygan t ikki deyman ro taqsim slar qisqarib ketadi endi el topadigan bo'lsam elx teng mana bu o'n o'n taqsim o'n ikki l bo'lib qoladi endi spiralni qanday qismiga kaltalashtirish kerak deyapti qanday qismiga deyapti o'sha joyga e'tibor yit berish kerak spiral uzunligining qanday qismiga kaltalashtirish kerak ya'ni mana bu ha qachon mana bu el hosil bo'ladi a kaltalat kaltalatadigan qismim qancha bo'ladi mana kaltalatadiganim qancha bo'ladi umumiy eldan ellikni ayirib tashlaganim bu kaltalaganim bo'ladi ya'ni qancha qismini kesib tashlash kerak deyaptida qancha qismining uzunligini Iı, kes tashlash kerak xullas mana bu kesib tashlagan qismim bu qolgan qismi bu o'n taqsim o'n ikki degan yoki besh taqsim olti el qoldi bu yerda tushunarlimi avval el edi qandaydir qismi kesib tashlaganimdan keyin besh taqsim olti el bo'lib qolibdi bu tushunarlimi endi o'sha şey, kes kesib tashlaganimni topishim kerak kesib tashlaganimni topishim kerak kesib tashlaganim el minus besh taqsim olti el nima bo'ladi L taqsim 6 altı, bo'ladimi mana 6 dan 1 qismini kesib tashlagan ekanmiz Tushunalingmi? umumiy uzunligining 6 dan 1 qismini kesib tashlagan ekanmiz ana shunaqa deyaptida savolda demak 1 taqsim olti degan javob bo'ladi 39 ga ketamiz endi 39. demak o'zgarmas kuchlanishga ulangan er qarshilikka qanday qarshilik ketma ket ulansa undagi quvvat ikkiyu yigirma besh marta kamayadi ha mayli demak mana biror bir kuchlanish manbaiga ulangan ekan mana biror bir kuchlanish manbaiga er qarshilik ulanib turgan ekan endi buni yoniga deyapti ya'ni bu p quvvatda ishlab turgan bo'lsa p quvvatda mana kuchlanish manbaiga ulangan endi qarang uni yoniga deyapti mana bu bittasi kattaroq yana bitta qanday qarshilikli mana bu er qarshiligi o'zgarmaydi endi quvvati 225 marta nima qilish kerak p taqsim 225 bo'lish kerak ya'ni quvvati 225 marta kamayadi deyapti 225 marta kamayadi endi yoniga qanday qarshilik ulasan mana shu Rx ni topishim kerak bo'ldi yana o'sha kuchlanish manbaiga ulagan bo'laman baribir bo'ldi endi bu yerda bitta savol tug'iladi mana shu savolni odam oldiga qo'yish kerak nima uchun quvvat kamaydi degan savolni qo'yish kerak savol sizga nima uchun quvvat kamaydi ha ana malades demak mana bu kuchlanish kuchlanishrd unga ya'ni p deganim p deganim u kvadrat taqsim r bo'lib turuvdi to'g'rimi shunaqa bo'lib turibdi endi bu yerda boshqacha kuchlanish tushyapti bunga u bir bunga u ikki kuchlantushti tushunarlimi mana bu kuchlanish bu ketma ket ulangani uchun ikkalasiga taqsimlanib turibdi qarshiligiga proporsional tarzda tushunarlimi qarshiliklariga mos ravishda bo'linib ketib turibdi endi bu yerda kuchlanishni topa olaman qaranga mana p taqsim ikki butun yigirma besh teng nima bo'ladi p taqsim ikki yigirma besh ya'ni mana shu quvvat u bir kvadrat u bir kvadrat taqsim yer bo'ladi to'g'rimi ha ana barakalla Demek bu yerdan qanday xulosa kelib chiqadi mana bu p ni u kvadrat taqsim rni er, qo'yibyuborsama u kvadrat taqsim rni er qo'ydim mana bu yerda 225 yigirma besh ham bor teng u 1 kvadrat taqsim r er. mana erlar ham ketdi u 1 degani mana u 1 degani u taqsim bir yarim ekan tushunarlimi nima uchun shunaqa bo'ldi ikki tomondan man ildiz olib yubordim ikkita tomondan ildiz olib mana shunaqa holat keladi 225 yuz işte ildiz olsam 1.5 bo'ladi to'g'rimi yo unaqa bo'lmaydi shunaqa bo'ladi demak endi bu yerda tok kuchlarini teng ekanligidan foydalanib oldin men u ikkini topib olay u 2 deganim umumiy u kuchlanishdan umumi u birni ayib tashlam bo'ladi chunki mana shu u kuchlanish mana shu ikkalasiga taqsimlanib turibdi-da. ya'ni u deganim u 1 u2 ga teng buni o'rganganmiz to'g'rimi muammoli narsa emas endi yani. bu? u 2 deganimiz umumiy kuchlanishdan u 1 ayirib tashlagani nima bo'ladi bu mana buni o'rniga 3/2 yozsam mana 3/2, u 3 to'g'rimi ana u minus ikki taqsim u demak u 2 degani u 3 ekan. Mana. u 2 degani u 3 ekan endi qarang bu yerda ikkalasidan ham bir xil to'q oqib turibdi ikkalasidan o'tayotgan tok kuchlari ki teng to'g'rimi ketma ket ulangan qismda endi qarang bu yerdan o'tayotgan tok nimaga teng er u, bu, bar, u, tamam. u, yani u bir taqsim erga teng shundaymi narigisidan o'tayotgani u ikki taqsim er xga teng ana bo'ldi olam guliston u bir ham bor u ikki ham bor bizda tamom u bir deganim ikki u taqsim uch ikki u taqsim uch mana bu yerda er ham bor mana u birni o'rniga qo'ydim ikki u taqsim uchni uch pastga tushib ketdi rni yoniga teng u ikki deganim u taqsim uchga teng mana u taqsim uch r er x mana u ikkini o'rniga u taqsim uch üç qo'ydim uchi r ni yoniga tushib ketdi ana ular damini oldi endi ana bu uchlar ham damini oldi er kni topadigan bo'lsak r taqsim ikki demak r er taqsim ikki qarshilikni ketma ket qilib ulab qo'ysam bunga mana bunga bundagi quvvat 225 marta kamayar ekan. kamayarkan qalay zo'rmi dahshat daxshata fizika degan. o'rgangan sayin o'rganging keladia 39 to'qqizni gitler kaput qildikmi bo'ldi keyingisiga o'tamiz 39 to'qqizdan keyin ga sekrar kanmiz chunki yog'i oson ekan bu yerda ko'pchilik masalasi ana bo'lmasam sizga fizika fizikada bu baribir hayotiy kerakli narsalar bor nasib qilsa hali bir mana shu fizikani amaliy qismi bilan shug'ullanish niyatim bor mana shu video darsamni tugatib olay bir narsalarni yasab ko'rsataman sizlarga ana unda judayam sezib boshlaysizlarda fizikani nimaga kerakligini ellik ikki yuz yigirma volt kuchlanishga mo'ljallangan yuz vattli lampochka bir yani yuz o'n vatt kuchlanishga ulansa necha vatt quvvat bilan yonadi zo'rku o'zi kuchla mana bu 220 yuz yigirma volt kuchlanishga mo'ljallangan ekan ya'ni ikki yuz yigirma volt kuchlanishgacha unga kuchlanish berish mumkin undan uyog'ini bersak kuyib qoladi deganda u shunga mo'ljallangan ekan va buni quvvati yuz vatt ekan endi uni qandaydir 110 yuz o'n 110 voltli kuchlanishga ulasak qanday quvvat bilan ishlaydi deyapti tushunarlimi bo'ldi oddiy narsa juda ham sodda narsa endi qarang bu mana o'zi mana buni qarshilik qanday topamiz mana o'tgan darsda o'tgandik p teng u kvadrat taqsim R degandik R ni topsak u kvadrat taqsim p bo'ladi tushunarlimi bu oddiy narsa-ku. endi lekin unga mana bu 220 ni bermayapmiz 110 ni beryapmiz o'shanda qanday quvvat bilan ishlaydi deyapti agar 220 kuchlanish bersam 100 vatt quvvat bilan ishlaydi 110 ni bersam 25 bilan ishlaydi hozir ko'rasizlar demak keyingi holatda ham baribir nima o'zgarmaydi ya'ni u x kvadrat taqsim p x ya'ni keyingi holatda ham qarshiligi o'zgarib qolmaydi ya'ni kuchlanishni kamaytirsak yoki kuchlanishni oshirsak boyagi spiralimizni qarshiligi o'zgarmaydi yoki ishchi narsamizni ya'ni ishlab turgan elektr iste'mol qilib turgan nimamiz o'zgarmaydi qarshiligi to'g'rimi qarshilik u kuchlanishga bog'liq narsa emas to'g'rimi endi qarang endi ikkalasini tenglab olamiz qarshiliklar teng ting bo'lgani uchun u x kvadrat taqsim p x teng u kvadrat taqsim p tamom masala hal mana shundaq hisoblab qo'yaverasiz demak u xni kvadrati buni oson yo'lni o'rgataman kelinglar 110 yuz o'n ko'paygan de bir deb yozsanglar yaxshi bo'ladi o'zingizga. taqsim px teng mana bu ikki yuz ko'paygan ikki deb yozsanglar o'zingizga yaxshi bo'ladi p bu 100 yuzida 100 vatt bilan ishladi mana 220 ni 110 ga bo'lsam 2, 220 yuz yigirmani bir yuz o'nga bo'lsam ikki topsam mana haqiqatdan ko'rib turganlaringizdek 100 ni 2 ga bo'lsam 50, 50 ni 2 ga bo'lsam 25. demak yigirma besh vatt quvvat bilan ishlar ekan tushunarlimi oddiy ko'rib turganlaringizdek keyingisi ellik ikkiga o'tamizhop xo'sh ellik ikki ichki qarshiligi nolga teng bo'lgan tok manbaiga er qarshilikka ulangan deyapti ikki yer qarshilik parallel ulansa tashqi zanjirdagi quvvat qanday o'zgaradi uh qoyilmana mana ichki qarshiligi yo'q deyapti bitta de, manbaga endi o'zi hamma ishlayotgan masalalarimizda ichki qarshiligni inobatga olmadik bizlar. o'zi shunaqa bo'ladi ko'pincha lekin bu yerda aniq tiniq qilib yozib qo'ygan qoil mana ya'ni u kuchlanish beradi-da mana manbaga shunaqa ulanib turdi, er qarshilik ulanib turdi. keyin endi deyapti unga biz yana bitta qarshilikni ya'ni ikki er qarshilikni parallel qilib qo'ysak bolib qo'ysaker mana bu ikki er ana shu zanjirdagi quvvat qanday o'zgaradi deyapti quvvat qanday o'zgaradi tushunarlimi parallelas tashqi zanjirdagi quvvat qanday bo'ladi bo'ldi tashqi zanjirda degani mana shu yerda degani umumiy zanjirda desa mana buni ham qo'shib olishim kerakda shuning uchun ularga hali bor buni ham qo'shib yuoadigan masalalarga demak bunda ajralib turgan quvvat topib olaylik p teng u kvadrat taqsim r kuchlanish tarmog'i baribir o'zgarmaydi million marta aytyapman charchab ketdim deydiku <laughs> mayli charchamadim xafa bo'lmanglar p x keyingi holatda p x u kvadrat taqsim r umumiy deyishim kerak endi de bularni umumiy qarshiligini qanday topaman r umumiy teng r ko'paygan 2 r taqsim r plyus ikki rdan topaman to'g'rimi oddiy 2 r taqsim 3 chiqar mana umumiy qarshilik 2 r taqsim uch chiqdi shunaqami shunaqa endi mana bu yerga ana shu umumiy qarshilikni qo'yaman chunki mana bu u kuchlanish umumiy tushib turibdi Jam. tushunarlimi demak 2 r taqsim uch deyman demak bu 3 ni tepaga chiqarib yuboraman 3 taqsim ikki u kvadrat taqsim er mana qarang u kvadrat taqsim r er, avvalgi quvvatga teng edi mana p quvvat bilan ishlab turgan bo'lsa demak ana shuni o'rniga u kvadrat taqsim rni o'rniga p ni qo'yaman uch taqsim ikki p ya'ni quvvati e, bir yarim marta nima qilibdi ortibdi tavom olam guliston demak shunaqa ekan bir yarim marta ortadi b javob endi keyingi masala ellik besh mana ko'pchilikni asabiga o'ynaydigan ko'pchilikka yoqmaydigan shunaqa masalalarni ko'rsa tepa sochi tikka bo'ladigan deydiku o'shanaqa masalani o'rganamiz aslida judayam osonda aslida juda yam oson mayli mana shu chizmalardan rosa qo'rqadida ko'pchilik nimaga qo'rqasizlar chizma degan narsani ko'rsanglar quvoninglar do'ppiglarni osmonga otinglar eng osonlari chizmada bo'ladi o'zi ee man tushuntira olmay jinni bo'lib ketsam kerak deydiku demak mana shunaqa ishlar bo'lib turibdi mana mana bu yerda kalit bor ya'ni клюh deysizlarku mana bu lampochkamiz ellk bir mana bu lampochka ellik ikki mana bu lampochka ellk uch endi aytyapti ko kalit ulansa deyapti el bir ellik ikki ellik uch lampalarning yonishi qanday o'zgarishlar yuz beradi deydi endi ko kalit ulansa man sizlarga garantiya berib ayta olaman mana qaranglar birinchi holatda sxemani soddalashtirib chizaman hammasi ketma ket ulanib turibdi to'g'rimi sxemani soddalashtirib chizadigan bo'lsam mana kalit ulanmagan holatda chizaman qaranglar keldi ketma ket o'tib kelyapti hammasi ketma ket ulanib turdi, kit lampochkalarni mana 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 shunaqa bo'lib turibdi ko kalit ka ulanmagan holat endi ko kalit ulansa nima bo'ladi ulansa mana ikkitasi ketma ket kit bo'ladi tamom u yoqqa to'k o'tmaydi chunki mana qarshiliksiz joydan tok o'tib kelaveradi tok шустрый narsa deb aytganman to'g'rimi ya'ni qarshiligi yo'q joyni biladi u o'zi qarshilik bor joyga o'tmaydi ya'ni el uch o'chib qoladi el uch tamom отключен o'chdi el uch uç o'chadi endi qarang u kuchlanish mana u kuchlanish mana shu uchchalasiga teng endi agar qarshiliklar teng bo'lsa teng taqsimlanib turuvdi mana shu kuchlanish uchchalasiga ge bo'linib ketib turuvdida xullas taqsimlanib turuvdi endi bittasi ishlamay qoldi ya'ni bittasiga tok o'tmayapti endi chunki tok mana bu yerda aylanib kelyapti endi ko'ryapsizlarmi endi boyagi kuchlanish endi ikkalasiga tushadi uchchalasiga tushib turgan kuchlanish endi ikkalasiga tushadi nima bo'ladi kuchlanish kattalashsa yorqinlashadimi ana bo'ldi ya'ni el bir bilan el ikki ravshanlahadi el uch damini oladi nima uchun elish damini oldi mana tok bu yoqdan o'tib kelyapti u yoqqa tok o'tmagandan keyin kuchlanish ham tushmaydi u yoqqa tushunarlimi osongina ko'rdinglarmi qiyin joyi yo'q bu narsani og'zaki ishlab ketiladigan narsada bular lekin qo'rqasizlar nima yeb qo'yadimi bu bilmayman tishi yo'q buni og'zi yo'q ko'rgandan qo'rqishni boshlaydi man sizlarga juda judayam bir yaxshi usulda aytganman shunaqa qo'rqizadigan masalalar kelsa ularga qiyin ekanemas qiziq ekan deb qarasanglar o'zi chekinadi u e qiziqmasa lekin qanaqa icharkanmiz deb bir ozgina izlanib shu narsani o'rganib qo'ysangiz keyingi payt sizga judayam bir nima bo'ladi u muammo bo'lmaydida xullas endi yani keyingisi ellik olti ellik olti mana ho'p mana bunaqa chizma bor ekan mana yana boyagi nimaga o'xshaydi faqat sal boshqacharoq mana shu yerda ko kalit bor ekan kalitni teskarisiga chizdim farqi yo'q mana bularni qarshiligi bir xil ekan endi aytyapti endi aytyapti agar sxemadagi ko kalit ulansa qarshiliklardan ajralib chiqayotgan quvvat qanday o'zgaradi debdi u uh, ana masala agar mana qarang birinchi holatda ulanmay turgan holatdagi quvvatni topib beraman sizlarga p teng mana shu yerda o'zgarmas kuchlanish berib turaveradi u u deb qo'yibdia bo'ldi u deb qo'ygan bo'lsa demak kuchlanish o'zgarmayotgan bo'ladi endi qarang endi qarab turing tok boshida mana kelib faqat bu yoqdan o'tib keladi chunki bu yoqda клчатор ulanmay turibdi manba qayerdir sim uzilib turgan bo'lsa u yoqdan tok yurmaydi bu yoqda kelib to'xtab turmaydi qachon ulanarkanman tushunarlimi ulanishi bilan i bu yerda ham dastur paydo bo'ldi deydi, bu yerdan ham yurishni boshlaydi tushunarlimi demak tok mana bunaqa kelib o'tib ketadi mana mana shunaqa ya'ni faqat bitta qarshilik ishlab turibdi ya'ni bitta spiral ishlab turibdi deylik agar bu pech bo'ladigan bo'lsa u kvadrat taqsim r endi p k kalit ulangan paydi. ko kalit ulanganda nima bo'ladi ulansa mana bu yer mana qarang endi ulab chizaman ulab qo'yadigan bo'lsam endi u kuchlanish ikkalasidan o'tyapti mana tok ikkalasini ham o'tyapti ya'ni kuchlanish ikkalasiga ham tushib turibdi demak kuchlanish tushyaptimi ikkalasiga ham ikkalasi ham ishlayapti degani tushunarlimi endi qarang u kuchlanish tushibdi ham. hali ham shu kuchlanish tushdi. u kvadrat taqsim nima bo'ladi endi er bilan er parallellansa er taqsim 2 bo'ladi taqsim 2 si tepaga chiqib ketib qoladi tushunarlimi endi bu yerda yani mana mana ya, yani bu narsa avvalgi quvvatga teng dastlabki ya'ni ko kalit ulanmasdan oldingi ko kalit ulangandan keyin bu bo'lyapti ikki p bo'lyapti mana mana bu u kvadrat taqsim eni o'rniga p ni qo'yib yuboraman bo'ldi demak ko kalit ulanganda quvvat ikki marta ortarkan qoyilmisiz ya'ni qarshilik kamayyaptida shuning uchun shunaqa bo'lyapti endi keyingisi ellik to'qqiz mana <laughs> shu şey yoqqa yozaylikchi 220 volt kuchlanishga mo'ljallangan birining quvvati 200 yuz vatt ikkinchisiniki to'rt yuz bo'lgan ikkita cho'g'lanma lampa ikki yuz volt ikki yuz yigirma volt kuchlanish eekt bir narsa bir narsa deb tashlabdi xullas xullas mana ikkalasi ham u teng 220 volt kuchlanish volt mo'ljallangan bir mo'ljallangan ya'ni 220 volt kuchlanish tushguncha o'ziga ko'tara oladi-da, undan u yog'ini ko'tar olmaydi tushunarlimi 221 bo'ldi tamam, kuyadi tamam. otib yuborasiz ishlatib bo'lmaydi biza ko'p shunaqa lampochkalarni kuydirganmiza masalan 5 volt deb yozib qo'yadi o'ziga 6 volt berib olamiz, ana yani. tamam. o'chadi shu bilan olam guliston qaytib yonmaydi keyin spiral uzilib ketadi-da. demak birining quvvati deyapti ikkita lampochka bor ekan 220 voltga yigirma kuchlanishga mo'ljallangan birining quvvati 200 küşle, vat ekan ikkinchisini quvvati qirq vatt ekan endi o'sha cho'g'lanma lampalar ikki yuz yigirma vot elektr tarmog'iga ketma ket ulansa deyapti mana shu ikkitasini ketma ket qilib ulab qo'ydik deyapti mana ikki yuz yigirma volt kuchlanish kit manbaiga ketma ket qilib ulab qo'ydik lampalarni cho'g'lanma lampa bu p bir edi p bir edi o'zi alohida ishlaganda p bir ya'ni mana bu nima degani o'tgan darsda ham judayam bir keltirib chiqarib yozib bergan nima ular mana mana u kuchlanish manbaiga u kuchlanish manbaiga ulasam p bir bu p ikkida ishlaydi xullas endi o'shalarni nima qilib qo'ydik ketma ket qilib ulab qo'ydik nima bo'ldi mana p bir endi bu p bir p ikki bo'lmaydi chunki boshqacha bo'ladida endi ularga tushadigan kuchlanishlar nisbati qanday bo'ladi deyapti mana shularga tushadigan kuchlanishlar nisbatini topib olishim kerak qanday topaman degan savol de tug'iladi a qanday topaman mana bular ham albatta nimaga ega qarshilikka ega o'sha qarshiliklardan ketaman bo'ldi tamom olam guliston endi qarang bu yerga ikkalasidan bir xil tok o'tib turibdi buni bittasini qarshiligi er bir bo'lsa bittasiniki er ikki tushunarlimi bittasiniki yer bir bittasiniki ikki tamom endi u kuchlanish shu haliyam ya'ni ikki yuz yigirma voltga ulandi ular o'zi ikki yuz yigirma voltga mo'ljallangan har bittasi lekin ikkalasiga ikki yuz yigirma tushyapti hozir yig'indi qo'shganda bunga u bir kuchlanish tushyapti bunga u ikki kuchlanish tushyapti mana shu ikkalasini yig'indisi ikki yuz yigirma bo'lyapti tushunarlimi ana endi ana endi nima qilamiz mana bu nisbatini topishim kerak qanday topaman ikkalasidan bir xil to'qo qilib turibdimi demak tok kuchlarni tengl u bir taqsim er bir teng u ikki taqsim er ikki tamom bo'ldi masala yechildi degani er bir bilan erikkinni topsak bo'ldi qanday topamiz mana bundan topamiz mana mana bundan er birni topamiz mana bu orqali er ikkinni topamiz chunki bu 220 volt kuchlanish bersam 200 yuz vattda ishlaydida tushunarlimi ikki yuz yigirma volt kuchlanish bersam mana bunga bu 200 yuz vatt quvvat bilan ishlaydi demak R rni topadigan bo'lsam er birni topadigan bo'lsam p bir taqsim u kvadrat bo'ladimi yo u kvadrat taqsim p bir bo'ladi a u kvadrat taqsim p bir bo'ladi mana u uni kvadrati ikki 220 yigirma ko'paygan ikki yuz yigirma taqsim ikki yuz nollar ketdi bunga bo'lsam 11, 22 ni 11 ga ko'paytirsak bo'ldi Ha mayli qarang 22 ikki ko'paygan o'n deb turaman kalkulyator shart emas 22 ikki ko'paygan o'n bir o'n bo'ldi er ikkini topsam ikki teng u kvadrat taqsim p 2 bo'ladi tamom 220 yuz yigirma ko'paygan ikki taqsim p ikkimiz qirq bitta nol ketdi yigirma ikkini ikkiga bo'lsam nechi ikkiga bosa o'n bir bunga ikkitadan bir ikki yuz yigirmani ikkiga bo'lsam bir yuz o'n bu 110 yuz o'n ko'paygan o'n ekan ana bu o'n birligi ana er bir bilan erikka qo'yibyuboraman Taksim, er bir u taksim, er norega, bir taqsim er birni o'rniga yigirma ikki ko'paygan o'n bir yigirma ikki ko'paygan o'n bir zonlu, yabalsam, u ikki taqsim er ikkini o'rniga bir yuz o'n ko'paygan o'n bir bir yuz o'n ko'paygan o'n bir o'n birlar ketdi bir yuz o'nni yigirma ikkiga bo'lsam beshmi u ikki teng besh u bir tushunarlimi tamom u ikki teng besh u bir ana endi 60-chi. 60-chi. 60 ni ham noto'g'ri xulosa bilan yechib qo'yadi ayrimlarimiz chiroyli odamlar bor yaxshi fikrlaydigandeydi endi <laughs> 25 besh vatt quvvatli ta ketma ket ulangan chiroq bilan yoritilgan ekan mana 25 besh ekan har birtasi mana yigirma besh 5 tasini ketma ket ulab qo'ygan ekan bular mana 5 ta. Işte. har birtasi 25 besh quvvat bilan ishlay oladida xullas tü u degani hammasi hozir 25 besh quvvat bilan ishlab turibdi degani emas shunday ishlay oladigan ya'ni 25 besh vatt quvvatga ega bo'lgan lampalarni ulab qo'ygan tamom endi agar ulardan biri 40 vatli chiroq bilan almashtirilsa vagonning yoritilishi qanday o'zgaradi degan savolda bu endi qarang unda nima bo'ladi endi mana har birtasining qarshiligi er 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 dedik to'g'rimi ya'ni yammasi 25 besh vat endi bittasini o'chirdim bittasini o'chirdim va o'rniga 40 vatli ulab qo'ydim 40 vat undan katta bo'ladimi mana yoki ki, kichkina bo'ladimi savol sizga oddiygina 40 vatlini qarshiligi katta bo'ladimi kichkina bo'ladimi ana masala qayerda mana qarang sizga tushunishingiz uchun bunday imkoniyat beraman mana bu yigirma besh vatda ishlaydi mana yigirma besh vattda ishlaydi bitta o'zi qandaydir u kuchlanish manbaiga ulansa tushunarlimi er qarshilikka ega mana bu yigirma besh vatlarni hammasini er deb qo'yganmizku endi narigisi qirq vata ishlaydi qirq vat quvvatda qandaydir erix qarshilikka ega bilmayman şey mana shu erix shu o'sha erixni erga bog'lamoqchiman kuchlanish manbai o'zgarmasku mana tushunarlimi demak ana shundan foydalanamanda ana shundan foydalanib nima qilaman mana bu qarshiliklarni bog'lab olaman hmm. tushunarlimi qarshilik kattami yoki kichkinami o'shani bilishim kerak ya'ni dastlab mana qarang mana bu ham er bo'lib turgan paytida dastlab p p deb qo'yaveray u kvadrat taqsim besh er bo'lib turuvdi tushunarlimi mana u kvadrat taqsim besh er bo'lib turuvdi dastlabki mana shu yerdan ajrab chiqib turgan quvvat umumiysi ya'ni qarshiilar hammasi ketma ket ulanib turibdi keyingi holatda rx p x deylik p x yana o'sha kuchlan tushaveradi faqat mana bu erx bo'lib turibdi shuni biliyman ana shuni bilsam hozir mana bu yerga umumiy qilib yozaman to'rt plyus deb yozishimga to'g'ri keladi hozir shuni topib olib keyin birato'la yozaman qarang endi u kvadratlarni tenglab yorsam p ya'ni 25 besh ya'ni 25 besh vatt ko'paygan er teng bo'ladi 40 vatt ko'paygan rx ga ya'ni rx degani mana bu erlardan kamroq ekan mana bu 5 ga qisqartirsam 5 mana bu 8 5 taqsim sakkiz er ya'ni mana buning qarshiligi bularnikidan kam ekan ya'ni 5 taqsim sakkiz er ekan yoki er taqsim bir ekan natija nima kelib chiqadi avval 5 er bo'lib turgan bo'lsa uu qarshilik endi 4 er butun qanchadir bo'ladi to'rt butun qanchadir er tushunarli mana bu to'rt butun qanchadir er bo'ladi demak quvvat nima bo'ldi ajratib chiqayotgan quvvat mana shu lampochkalarning umumiy ishlash quvvati qanday bo'ldi umumiy ishlash quvvati ortdimi demak yoritilganlik ortadi tamom buni oddiy mana bunaqa qilib qo'yishadidamana nima deydi o'zi yigirma besh vatlik ulab qo'yguvdik bittasini qirq vatt qilib qo'ysak endi u kattaroq quvvat bilan ishlaydida deydida ortadi deb ketiverishadi unaqa desa ham bo'laveradi nima muammo bunaqa hisob kitob qilib o'tirish shart emas lekin bu isboti mana точный isbotida tushunarlimi buni o'rganib qo'yish ham foyda ana shunaqa gaplar lampochka pampochka tok tok deydimi xullas hammasi bir biridan qiziqarli eng yaxshi ko'rgan mavzularimdan bittasi mana shu quvvatlar bilan ishlash elektr tokining bajargan ishi bilan ishlash ana shu sxemalarni chizish judayam yoqadi judayam yoqqan mavzulardan bittasi mana shu bir yuz ikkinchi paragraf demak keyingisi oltmish ikki 220 volt kuchlanishga mo'ljallangan ikkita yuz vattli lampa ikki yuz volt kuchlanish tarmog'iga ketma ket ulansa ularning umumiy quvvati necha vat bo'ladi Obba. mayli <laughs> keltirib chiqarib boramiz chunki o'tgan darsda sizlarga keltirib chiqargan formulalarm esimda qolmadi demak chunki o'zi ko'pincha shunaqa bo'ladi menda nimagadir keltirib chiqarib bergan ayrim formulalar esimda turmaydi chunki keltirib chiqarishni bilamanda baribir keltirib chiqarib chiqarb deymanda miyada nima mesa saqlab turmasin deb ushl kerakda mayli demak ikkita quvvatli qandaydir yuz vatli quvvatli nimalar ulanib turgan ekan ular alohida ulansa yuz vat quvvat beradi mana p teng yuz vatt keyingisi ham yuz vat tushunarlimi ikkalasi ham yuz vatdan kechirasizlar bu alohida ulansa shunaqa quvvat bilan ishlaydi deyapman-ku. alohida ulansa buni ham quvvati 100 vatt o'sha u kuchlanishga mo'ljallangan qanday 220 yuz volt kuchlanishga mo'ljallangan endi ularni ikkalasini ketma ket qilib ulab qo'ysak ularning umumiy quvvati necha vatt bo'ladi obbo nima edi formulasi esimga kelmayapti to'g'risi ku isbotlab keltirib chiqarib berdim berdimuda lekin o'zimi esimda qolmadi chunki tayyor formuladan foydalanish juda yam asabimni da kamdan kam holatlarda tayyor formuladan foydalanib ketaman mayli o'zi mana shu quvvatni formulalari esimda turmaydi chunki quvvatda plitalarni ketma ket ulanganda vaqtini topish bor parallel ulanganda vaqtini topish uh. bor ketma ket ulanganda quvvatini topish bor parallel ulanganda quvvatini topish bor. boru ko'pda shuning uchun esimda turmasa kerak keltirib chiqaramiz nima? muammo emas-ku. demak umumiy quvvatini topish kerak ekan kelinglar mana ikki yuz yigirma volt ekan vatan ikki yuz yigirma volt ekan vo bu ham mana ikki yuz yigirma volt kuchlanishga ulandi umumiy quvvatini topish kerak <tuh> mayli demak boshqacha usuldan keltirib chiqargim kelyapti mayli o'shandan keltirib chiqaraman buni qarshiliklarini topib olaylik qarshiliklarini maylimi qarshiligini topsam u kvadrat taqsim p bo'ladi to'g'rimi uni kvadrati 220 ko'paygan 220 taqsim 100. mana ketdi 22 ko'paygan 22 ikki um o'n ekan umumiy mana shu bittasining qarshiligi endi ketma ket ulanganda mana p umumiyini topyapmiz p umumiy u kvadrat taqsim r umumiy deyman tushunarlimi bo'ldi uni kvadrati 220 ko'paygan 220 taqsim yo'g' e? ha to'g'ri umumiy qarshilik bittasiniki mana 22 ikki ko'paygan yigirma endi umumiyisini topish uchun nima qilaman qo'shishim kerak to'g'rimi 22 ikki ko'paygan 22 ikkiga yigirma ko'paygan yigirma ikkini qo'shsak nima bo'ladi 2 ko'paygan 22 ko'paygan yigirma bo'ladi to'g'rimi hamma joy ikki ikki bo'lib ketdi demak 220 ni 22 ga bo'lsam 10, buni bunga bo'lsam 10, 12 ga bo'lsam 5, besh 50 bo'lar ekan. ana xullas ana ketma ket ulanganda mana bunaqa bo'lar <laughs> ekan a umumiy quvvat hozir ketma ket ulansa demak p 1 p 2 taqsim p 1 p 2 bo'lar ekan-da. mana bundan hisoblasanglar ham bo'laveradi endi bir xil bo'lgani uchun p taqsim ikki deb qo'ysak ham bo'ladi chunki p 1 p 2 ga teng-da. p 1 p 2 ga teng bo'lsa mana p 1 kvadrat taqsim ikki p bo'lib qoladi 2 p 1 p 1 birlar ketsa p taqsim p 1 taqsim ikki p 1 p 2 ga teng bo'lgan payt ya'ni yuz vatni ikkiga bo'lib qo'ysak ham bo'laveradi demak mana bu keltirib chiqarganimiz ana endi esimga tushdi demak oltmish oltiga kelibmiz oltmish olti mana shunaqa qiyin usullarni ham o'rganinglar har xil usullarni o'rganib qo'yish kerak p va 2 p quvvatga ega bo'lgan bir xil kuchlanishga mo'ljallangan ikkita lampa tarmoqqa ketma ket ulanadi birinchi lampa qanday quvvat bilan yonadi ana shu masalani man tishimni kavagiga olib qo'ygandim o'tgan darsda o'zi xususiy holat besh qilib tushuntirib ketsam ham bo'lardi lekin tushuntirgim kelmadi mana shu masalada tushuntirgim keldi nimagadir mayli buni o'chirib tashlayman oltmish olti alohida hurmatga sazovor masalalardan hisoblanadi chunki ko'pchilikni dardida bu masala ko'pchilikni dardi ana shuni hozir xudo xohlasa keltirib chiqarib beraman endi ayrimlar farosati yaxshi ishlagan bo'lsa mana shu shuncha masalani yechimiga va o'tgan darsdagi mavzularni juda yam yaxshi tushungan bo'lsa farosat bilan ham o'sha ma'lumotlardan foydalanib mana shu oltmish oltini o'z kuchi bilan yechganlarga hurmatim cheksiz qoyil malades o'sha ma'lumotlardan foydalanib yechgan bo'lsangiz mana deysiz bir joydan formula titkilamasdan oltmish e, olti qarang demak bilan ikki p quvvatga ega bo'lgan lampalar bor <laughs> ekan mana ular nima degani u alohida ulanganda p quvvat bilan ishlaydi degani bu ham mana keyingisi ham ikki p degani ham alohida kuchlanish manbaiga ulanganda u ikki p bilan ishlaydi degani tushunarlimi endi o'shalarni ketma ket qilib ulab qo'ysak deyapti birinchi lampaning quvvati qanday o'zgaradi deyapti mana mana bu birinchi lampa mana bu ikkinchi lampa tushunarlimi p bir mana bu p 2 endi ular yana o'sha quvvat bilan ishlamaydi chunki unga u kuchlanish tushganda mana u kuchlanish tushsa p quvvat bilan ishlardi endi o'sha u kuchlanish ikkalasiga bo'linib tushyaptida shuning uchun ular endi avvalgi quvvat bilan ishlayolmaydi bitta o'zini uga ulab qo'ysak ana ular o'sha quvvat bilan ishlay oladi tushunarlimi chakagim og'rib qoldi bugun nimagadir o namuncha bu <laughs> ko'p gapiraman, <laughs> gapiramanda demak e, demak bularni qarshiliklarini topib olishim kerak oldi. va bularga mana p 1 ni topishim uchun xullas <laughs> men aytaman hozir p 1 ni topishim uchun nima qilishim kerakligini aytib ketaman boshida p 1 ni topishim uchun u kvadrat taqsim r deyishim kerak R1 deylik men. buni qarshiligini R1, bunikini R2 deb qo'yaman bo'ladimi R1, R2 bulari ham endi o'sha birinchisini quvvatini topishim uchun uni kvadratini u birni kvadratini kechirasizlar chunki mana o'ziga tushib turgan kuchlanishni kvadratini er birga bo'lishim kerak chunki mana bu u kuchlanish ikkalasiga bo'linib tushib turibdida endi qarang p deganimni o'zini topib olishim kerak endi chunki man p birni p bilan bog'lashim kerak mana p deganim u kvadrat taqsim r bir mana u yerda ikki p deganim u kvadrat taqsim er ikki tushunarlimi endi mana bu u birni man u bilan bog'lashim kerak ekan tushunarlimi u birni u bilan bog'lay olsam olam guliston tushunarlimi endi u birni u bilan bog'lashim uchun ketma ket ulanganda nima bo'ladi to'kkichlari bir xil bo'ladi u bir taqsim er bir teng u ikki taqsim er ikki to'g'rimi shunaqa bo'ladi ana to'kkichlari tengligini yozdim bo'ldi endi u 1 degani endi yana bitta narsa bor ya'ni u deganim u 1 u2 ga teng bu yerdan men u 1 kerakmi menga? u 1 ni u bilan bog'langani kerakmi u 2 ni yo'qotishim kerak u 2 ni yo'qotishni bitta yo'li u 1 bilan bog'lash kerak mana u 2 ni u 1 bilan bog'layman hozir mana. demak u 2 ni topadigan bo'lsam ir 2 ko'paygan u 1 taqsim er bir bo'ladi mana R2 bilan R1 kerak endi er ikki bilan er birni mana bu yerda topib olib borib qo'yaman er degani mana u kvadrat taqsim 2 p bo'ladi to'g'rimi u kvadrat taqsim 2 p mana er ikkini o'rniga yozdim endi u bir u birni yozaman mana taqsim er birni yozishim kerak er bir degani u kvadrat taqsim p mana u kvadrat taqsim p pı. p lar ketdi u kvadratlar ketdi u 2 degani Uber, ana, u, ten, u bir taqsim ikki ekan ana shu narsa kelib chiqdi ana shu narsa kelib chiqdi mana u ikki teng u bir taqsim ikki bo'lib qolyapti mana ko'rdingizmi bo'ldi mana bu yerga olib kelib qo'yaman endi u birni uga bog'lashim kerakda chunki u teng u bir plyus nol butun besh u bir chunki u ikki degani u bir taqsim ikkiku nol butun besh u bir desam ham bo'ladimi bir yarim u bir bo'ladimi ya'ni u degani bir butun besh u bir bo'ladi to'g'rimi mana u deganim bir yarim bir. u, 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 u bir u birni topsam u taqsim bir yarim bo'ladi mana u birni topdim bo'ldi vaqtimga yetishdim demak u bir deganim u kvadrat taqsim ikkiu yigirma besh ko'paygan er bir ekan u kvadrat taqsim r deganim avvalgi p ga teng edi mana. u kvadrat taqsim R deganim avvalgi p p taqsim 225. tamom ana shunaqa javob bormikan deydiku bor ekan s javob ekan to'qqiz yu... yo'g'i yo'g'e emas-ku. b javob ekan b chunki mana p 1 deganim mana qaranglar 225 degani p taqsim to'qqiz taqsim to'rtku ikkiy yigirma besh bo'ladimi to'qqizni to'rtga bo'lsak to'qqizni to'rtga bo'lsam to'rt yuqoriga chiqib ketadi mana p bir deganim to'rt p taqsim to'qqiz tamom tushunai bo'ldi buni formulasini yodlab qo'yishni tavsiya qilmayman boyagidek keltirib chiqarib qayerdandir ma'lumotnomalarda bor p bir bilan p ikki bo'lsa deydi mana bu quvvatlari endi ularni ketma ket to'lab qo'ysam birinchisini quvvati qanday bo'ladi ketma ket to'lab qo'ysam ikkinchisini quvvati qanday bo'ladi tayyor formulalar bor ularni yodlab foydalanishni tavsiya qilmayman hech qachon o'zlaringiz bilasizlar yana u yodlangan narsa borku bir kuni esdan chiqadi tushungan narsangiz esingizdan chiqmaydi точно man bunga kafolat bera olaman chunki boshimdan o'tgan narsau orada masalan ayrim vaqt shunday bo'lgan man fizikani tashlaganman общей yoniga ham yantashayman deganman ikki yil pshim fizikani oshib qaragan odam emasman kitob o'qib oganman umuman fizikai f harfini ham ikki yil yig'ishtirib tashlaganman ikki yoki adashmasam uch yil qaytadan mana repetitorlik qilyapmizku kalladan hech narsa chiqib ketmagan chunki tushunganmiz gapirayotgan narsamizni nima ekanligini shuning uchun tushunsangiz mana bu miyadan chiqib ketmaydi точной oltmish sakkiz oltmish vatt va yuz vatli ikkita lampochka tarmoqqa ketma ket ulansa ularning qaysi biri ravshanroq yonadi bo'ldi 60 p 1 60 vatt ekan p 2 100 vat ekan endi ularni qaysi biri ravshanroq yonadi degan yani, savol qo'ygan birinchimi ikkinchimi endi qarang yana mayli yana chizaylik mana bu p 1 quvvatda ishlaydi alohida o'zi bitta kuchlanishga ulansa narigisi p ikki quvvatda ishlaydi alohida o'zi kuchlanishga ulansa bitta kuchlanishga ulansa endi ketma ket ulab qo'ydik de o'shalarni de deyapti qaysi biri ravshanroq yonadi deyapti mana ketma ket ulab qo'ysak bitta mana bu ikkita birinchisi bu ikkinchisi bir ikki deganda lekin de quvvati bir ikki yana endi qarang E, p bir va p ikki qanday munosabatda bo'ladi e? aha biza oltmish sakkiz ishlayapmiz kechirasizlar deydiku demak oltmish sakkizda endi nimani bilishimiz kerak buni qarshiligi r bir buni qarshiligi r ikki qaysi biriga hozir mana kuchlanishning qaysi biri ko'prog'i qaysinga tushsa o'sha ravshanaa kuchlanishni ko'pi qaysini qaysiga kuchlanish ko'proq tushadi savol tok kuchi bir xil to'g'rimi u 1 deganim i ko'paygan r1 bo'ladi u 2 deganim i ko'paygan r2 bo'ladi chunki tok kuchi bir xil ketma ket ulanganda ikkalasidan o'tayotgan tok bir xil bo'ladi endi qarshiligi qaysiniki katta bo'lsa o'shanga ko'proq kuchlanish tushadi qaysinga ko'proq kuchlanish tushsa o'shanisi ravshanroq yonadi tushunarlimi kuchlanish tushuvga bog'liq ravshanroq yonishi ana shu kuchlanish ko'proq tushgani ravshanroq yonadi endi qarang qarshiligini qayerdan bilib kelaman m mana ular bir xil yerlani topishim kerak munosabatini bu kattami bu kattami qarang endi og'zaki topishni o'rgataman p teng u kvadrat taqsim r to'g'rimi shunaqami shunaqa to'g'rimi endi qarshilik katta bo'lsa quvvat kichkina bo'ladi tushundingizmi shu joyiga qarshilik katta bo'lsa quvvat kichkina bo'ladi qarshilik kichkina bo'lsa quvvat katta bo'ladi to'g'rimi haqiqatdan shunaqa bo'lyaptimi qonuniyatga ko'ra endi demak qaysini qarshiligi katta bo'ladi bunimi bunimi qarshilik katta bo'lsa quvvat kichkina bo'ladi kichkina quvvatni qarshiligi katta bo'lar ekan qarshiligi kattami demak quvvati kichkina bo'lar ekan tushunarlimi qaysini qarshilik katta ekan birinchini qarshilik katta ekan mana birinchini qarshilik katta ekan birinchini qarshilik katta ekan birinchini qarshilik katta bo'lsa birinchiga ko'proq kuchlan tushadi va birinchi ravsharoq yonadi tushundingizmi tamom endi 69 ga o'tamiz keyingisiga endi 69. 50 ellik bilan 100 vatt lampochkalar kuchlanish manbaiga ketma ki ket ulangan xuddi mana shu chizma endi bu 50 vatt ekan bu bittasi 100 vatt ekan endi qarang shu chizmani o'zidan foydalanib boraman maylimi xafa bo'lmaysizlar buni o'chiraman bu yog'i shart emas endi ularni ketma ket ulab qo'ysak p 1 bilan p 2 qanday bo'ladi deyapti mana bu 1 2 qanday munosabatda bo'ladi deyapti qanday quvvat bilan ishlaydi deyaptida endi bu yerda p 1 P2 demayapti, 50 ellikva buni yuz vat deb oling debdi mana buni p bir p ikki deb oling deganda mana de, p bir p ikki bo'ladimi p bir p ikki endi qarang yana o'sha gapni qilamiz yana o'sha gap ya'ni qaysini qarshiligi katta o'sha qarshilikdan ketamiz qaysini qarshiligi katta savol mana bunikini er desam mana buniki bunikini er desam buniki ikki er bo'ladi nimaga chunki quvvat ikki marta farq qilyapti mana mana bu formulaga ko'ra mana yoki keling keltirib chiqarib beraman buni x deb turaman ular tengku mana ular teng chunki man miyamda hozir tez hisoblab ketishim mumkin o'zi shunga tuzilib qolganda de, miya demak yuz vatt yuz vat teng bo'ladi u kvadrat taqsim erga endi yana ellik vatt teng bo'ladi vatini yozib o'tirmay shuni 50 vaim teng bo'ladi u kvadrat taqsim er ga to'g'rimi u kvadratlarni tenglab tenglaborsam yuz r teng ellik erikski erikski genen, er k bo'ladi erx degani ikki r bo'ladi ko'rdinglarmi baribir shunaqa chiqdi ya'ni quvvati kattami qarshiligi kichkina o'sha quvvati kattani r desam quvvati kichkinani ikki deb olaveraman nimaga ikki r aynan chunki ikki marta farq qilib turibdi mana tushundingizmi quvvat ikki marta farq qilyaptimi qarshiliklarda ham ikki marta farq bor faqat anavi teskari proporsional kichkinasini quvvati e, kattasini qarshiligi kichkina quvvat kichkinasini qarshiligi katta bo'ladi tushunarlimi kuchlanish bir xil chiqishi uchun endi qarang topib oldikmi mana ikki yerlig endi mana yani bu yerga qo'yamiz ya'ni buniki birinchiedib buniki 2 er ekan qarshiligi buniki er ekan qaysinga ko'proq kuchlanish tushadi qarshilik <laughs> kattasiga mana boya aytdik mana. qarshilik kattasiga ko'proq kuchlanish tushadi demak p 1 deganim bu yerda p 1 deganim. mana bunga u kuchlanish tushsa bunga 2 u tushadi chunki toklar bir xil qarshilik kattasiga katta kuchlanish tushadi tushundingizmi qarshilik kattasiga katta kuchlanish tushadi demak p 1 deganim bunga qandaydir u bir kuchlanish tushayotgan bo'lsa bu mana bunga bunga ikki u bir tushadida de. tushunarlimi demak bunga kuchlanish tushyapti u bir bunga ikkita de u bir demak buni quvvati to'rt marta katta bo'ladi nimaga chunki quvvat deganim de de nima bo'ladi kuchlanishni kvadratiga to'g'ri proporsion mayli yozaylik p bir deganim bunga ikki işte u bir kvadrat, de işte kvadrat, kvadrat taqsim endi ikkini kvadrati to'rt bo'ladi chunki bunga u bir kuchlan tushsa bunga ikki u bir tushadi deb aytdim to'g'rimi qarshiliklari ikki marta farq qilayotgani uchun mana bu qonuniyatga ko'ra mana <laughs> ana endi p ikkini topadigan bo'lsam u bir kvadrat taqsim er bo'ladi e mana bu to'xtab turing u bir ikki u bir tushyapti to'rt marta farq qilmaydi ekan chunki qarshiliklar ikki marta farq qilyapti mana bu ikki yer bo'lyapti mana birinchi mana bu, yaptı, ha? Demek, bu er bo'lyapti demak mana bu qisqarsa ikki bo'lib qoladi p bir deganimiz ikki u kvadratda u bir kvadrat taqsim er mana demak p bir deganim ikki p ikki chiqarkan juda chalkashib ketdik ketdika mazza qildik lekin uh miyam achib qoldi demak shuni javobini tekshiribyuomasam bo'lmaydi chunki juda yam chalkashdik bir yuz ikkini oltmish to'qqizi 69. 69. Ha, Demek, bir yuz ikkini oltmish to'qqizi oltmish to'qqiz d javob ha to'g'ri ekan opr teng ikkipa ikki to'rt demak ana shu narsa xullas kuhlanishdi tushuvni topib olishimiz kerak keyingi holatda hamisha mana hozir man sizlarga yana bir marta takrorlabuboraman shu narsani qaranglar mana bunaqa holat kelgan payti mana shunaqa holat keldimi mana shu qarshiliklarni munosabatini topib olinglar oldin birinchi qarshiliklarni munosabatini topamiz ya'ni bu er bo'lsa bu ikki ermi er taqsim ikkimi balomi batarmi topib olish kerak shuni tushunarlimi endi keyin kuchlanishlar tushuvini taqqoslaymiz bu yoqda kuchlanishlar tushuviga qarab quvvatlar keyin taqqoslanadi bu oddiy e mayli deydiku o'zlaringiz yozib bunday bo'lyapti bunday bo'lyapti deb ishlasanglar tushunib şeyle ketasizlar mustaqil ishlamaguncha tushunib bo'lmaydi baribir markelni qayerga qo'ydim bu yoqqa qo'yibmanku demak keyingisiga o'tamiz nechinchi kelgundik obbo esimdan ctuqib qoldiku oltmish to'qqizga ishladik yetmish ikki yetmish ikki ikkita bir xil rezistor o'zgarmas kuchlanish tarmog'iga avval parallel so'ngra ketma ket ulandi qaysi holatlar quvvatlar katta va necha marta mana ketma ket ulaganmidik boya parallel ulaganmidik voy yobboy esimdan chiqib qoldi shu ham mayli demak 72 ikkita rezistor o'zgarmas kuchlanish tarmog'iga avval parallel so'ngra ketma ket ulandi qaysi holatda quvvat necha mayli oson usuldaib ko'rsataman ikkita rezistor mayli dumaloq qilib chizib yubordim o'zgarmas kuchlanish tarmog'iga avval parallel ulandi so'ngra ketma ket ulanibdi mana dumaloq qilib chizdim xafa bo'lmanglar bir xil ekan anavi nimasi qarshiligi bir xil rezistor deyaptida de. qaysi birida quvvat necha marta katta bo'ladi deyapti ya'ni oson usuldan ketamiz mana bunda p desam u kvadrat taqsim r er, taqsim ikki bo'ladi taqsim ikkisini yuqoriga chiqarib yuboran bunda px u kvadrat taqsim 2r er bo'ladi tushunarlimi mana bunda parallel bo'lganimizda qarshilik r er, taqsim 2 bo'ladi shuning uchun tepaga chiqarib olaman. o'sha u kuchlanish manbaiga ulab qo'ygan bunda ham u kuchlanish manbaiga ulab qo'yganmiz ketma ket ulanib turibdi u kvadrat taqsim 2 r er. tamom ketma ket ulanganda qo'shiladi demak mana bu narsa i. mayli mayli u kvadrat taqsim rlani tenglashtiramiz Bunda p taqsim 2 bo'ladi to'g'rimi u kvadrat taqsim rni topsam p taqsim 2. bunda 2px bo'ladi 2px. demak px, px. deganim de p taqsim 4 ekan demak mana bunda quvvat katta bo'lar ekan p deganim 4 ta de px bo'lar demak qaysinda katta deb savol beryapti Qaysinda katta bunisida katta chiqyapti to'g'rimi nechi marta 4 marta ya'ni parallelda katta bo'ladi to'rt marta katta bo'ladi tushunarlimi endi keyingisi yetmish to'rt elektr choynakda ikkita chulg'am bor video olyaptimi o'zi elektr choynakda ikkita cho'lg'am bor ekan bir yarim soat bo'libdi shunga miyam qizishni boshlabdid elektr choynakda ikkita chu'lg'am bor birinchi chu'lg'am ulanganda t bir vaqtda ikkinchisi ulanganda t ikki vaqtda qaynaydi Birincisi t bir vaqtda ikkinchisi t 2 vaqtda qaynatar ekan Xo'p. <sighs> aytyapti agar chulg'amlar ketma ket ulanganda qaynash vaqti parallel ulangandagiga nisbatan qancha marta katta bo'ladi ketma ket ulanganda nima bo'ladi qaynash vaqti t ketma ket ulanganda qo'shib qo'yard k t 1 t 2 derdik parallel ulangandachi -e? parallel lengende... ulanganda nima bo'ladi t 2 t ikki taqsim t bir plyus t ikki endi ikkalasini nisbatini ol deyapti ya'ni ketma ket paralleldan ko'ra necha marta ko'proq deyapti bu ko'p bo'ladi to'g'rimi o'tgan darsda aytguvdikku ketma ketlaa ko'p vaqtda qaynaydi deb ana t ketma ketni t parallelga nisbatini oladigan bo'lsam an t bir t 2 chiqib ketadi t bir plyus t ikkini qavs kvadrati taqsim t bir t 2 bo'lib qoladi tamom bu oddiy masala ekan Kengisi 77. 77 chizmali ekan ana shu sizlarni qo'rqitadigan joylarga kelyapmiz mana 77, 78, 79, 80, 81, to'qqiz larni ko'rsanglar, juda ham bir hoy deb qo'rqib qolasizlar, ha, ko'pchiliklaringiz demak 77 chizmada berilgan zanjirdagi elektr to'qining quvvati qanday <laughs> zanjir chizib olaman to'xtab turinglar shuni pauza qilib chizib olaman men. bir ikkita chizmalar bor-da. ana demak chizmani chizib oldim 77-chi masala demak mana shunaqa sxema berilgan hamma narsa bor kuchlanish ham berilgan va mana shu zanjirdagi umumiy quvvatni topish kerak buni sxemasini soddalashtirib oldim sxemani soddalashtirishni ku bir ikki dars oldin to'g'rimi demak qanday topamiz vaqtni ketkazmaslik uchun soddalashtirib oldim bo'ldi tamom demak bir bilan ikkini nima qilamiz ketma ket ulaymiz umumiy qarshiligini topamiz xullas bizlar quvvatni topishim uchun u kvadrat taqsim r er umumiy deyishim kerak u bor qarshilikni umumiysini hisoblasak bo'ldi muammo yo'q mana bir bilan ikkini ketma ket ulasak bir bilan ikkini ketma ket o'n ikki bo'ladi bu yer umumiy qarshilik o'n ikki mana bu uch nechchi bo'lib turibdi to'rt bo'lib turibdi endi to'rt bilan o'n ikkini parallel qilib ulayman to'rt ko'paygan o'n ikki taqsim to'rt plyus o'n ikki bo'ladi 16 o'n oltimi o'n oltini to'rtga bo'lsam to'rt o'n ikkini to'rtga bo'lsam uch demak mana bu yerdagi umumiy qarshilik uch bo'lib qoldi o'sha uch to'rt bilan ketma ket ulanadi to'rt nechi to'qqiz uch bilan to'rtni uch bilan to'qqizni demak bu o'n ikki bo'lar ekan o'n ikki bilan beshni ya'ni yana to'rtni yana uch o'n bo'lib qolar ekan umumiy qarshilik uch o' chiqar ekan xullas uni kvadrati o'n ikkini ko'paytiramiz o'n ikkiga taqsim qarshilik uch umumiy bo'ldi 12 o'n ikkini uchga bo'lsam 4 4 o'n 12 ga qirq 48 vatt ekan mana sizlarni sevimli masalalaringizga ham yetib keldik endi mana shunaqa sxema berilgan lampalar ulangan bu yerda har bitta lampani quvvati berilgan endi aytayaptiki, ularning qaysi birida eng ko'p issiqlik ajralib chiqadi qaysi birisi hozirgi momentda ko'proq quvvat bilan ishlab turgan bo'lsa o'shaniki yoki qaysi biriga ki, ko'proq kuchlanish turgan bo'lsa o'shandan ko'proq issiqlik ajralib chiqadi tushunarlimi siz o'ylashingiz mumkin yuz vatlikku mana bu 100 yuz vatdan ko'proq issiqlik ajralib chiqadi deyishingiz mumkin balkim uni aytib bo'lmaydi oldin quvvatga bog'liq emas bular alohida kuchlanish manbaiga ulanganda o'zi bir o'zi ulanganda mana shu quvvat bilan ishlay oladi biza bu yerda vazifamiz qaysi biriga ko'proq kuchlanish tushayotganini topish bo'ladi tushunarlimi qaysi biriga ko'proq kuchlanish tushayotganini topamiz va o'sha şey. xullas hozir ko'ramizda xullas qarang buning uchun nima qilaman bu buyog'ini o'chirib olay oldin u keng masalada de ancha demak boshladik mana uni soddalashtirib olay shunday keldik mana ikkitaga bo'lindik bittasida bitta yana bitta mana yana tutashdik va yana bunday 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 bo'lib turibdi mana demak el bir bilan el ikki buyoqda farqi yo'q anuni el uch bilan el to'rt mana shunaqa turibdi lampalar kuchlanish manbaiga ulanib turibdi albatta mana qandaydir endi qarang eng kattasini qarshiligini mana buni qarshiligini er deb baholayman er deb baholayman qarang ana shu uchinchini qarshiligi er deyman mana shunda qarang boya gaplashdik mana p teng u kvadrat taqsim er bo'yicha mana qarshilik kattasini quvvati kichkina bo'ladi dedik to'g'rimi eng kichik eng katta quvvatlisi bu eng kichkina qarshilikka egasi bo'ladi ya'ni mana bu formula buni qarshilik qancha kam bo'lsa quvvat shuncha şey katta bo'ladi to'g'rimi o'shanig uchun qarshilik quvvati e, kattasini quvvati kattasini biz iloji boricha er deb baholab olamiz qarshiligi er ekan bu tushundingizmi endi qarang mana bu ellik vattdan ikkitasi bor quvvati ikki marta kammi mana bunga qaraganda quvvati ikki marta kammi demak bularni qarshiligi ikki marta kattaroq tushunarlimi ya'ni to'rt bilan birda qarshilik ikki marta katta mana bunda ikki yer Bunda ham ikki yer tushunarlimi tushundingizmi shu joyga? endi qarang yana bir joy bor mana bunda nima bo'ladi endi mana buni quvvati bundan 4 marta kichkina-ku. to'g'rimi mana buni quvvati 4 marta kichkina 4 marta kichkina degani u qarshiligi 4 marta katta degani bunga qaraganda tushundingizmi demak mana shu qonuniyatga ko'ra baholab olyapman mana bu 4 er ekan umumiy qarshiligi tushundingizmi endi qarang mana bu yerdan u kuchlanish beryapmiz u kuchlanish beryapmiz ikkala tomonga taqsimlanib tushadi bu yerda mana 2r yer bilan 4r yerni parallel qilib olayman. 2 r ko'paygan 4r taqsim 2 r plyus to'rt er tushunarlimi nechi bo'ladi mana Nechchi? mana bu 6 2 r er ko'paygan 4r er, taqsim 6r. Er. erlar ketdi 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3 4 taqsim uch er ekan mana buni ulayman parallel bu 2 yer taqsim uch bo'lib qoladi to'g'rimi hisoblasak shunaqami necha marta hisoblaganmizku to'g'rimi demak qaysini qarshilik katta bo'ldi umumiy holatda mana bu kattami bumi albatta bu kattaroq bo'ladi bundan demak bu yoqqa ko'proq kuchlanish tushar ekan shuni tushundingizmi demak bu yoqqa ko'proq kuchlanish tushar ekan va ikkalasiga tushadigan kuchlanish bir xil bo'ladi nimaga chunki mana umumiy holatda bu yoqqa qandaydir bir u bir kuchlanish tushsa ikkalasida ham u bir bo'ladi nimaga parallel ulangani uchun tushundingizmi nima uchun o'zi bu yoqqa ko'proq kuchlanish tushyapti qarshilik katta bo'lgani uchun qarshilik katta bo'lsa nima mana kelayotgan tok bir xil o'tyaptiku mana ikkalasidan bir xil tok o'tyapti umumiy tok umumiy tokimiz umumi tok. bir xil ikkala nimadan o'tayotgan tushunarlimi umumiy tok demak bu yerda qarshilik kattami u teng i er bo'yicha bu yoqdan ko'proq kuchlanish to'planadi mana shu yerda ko'proq kuchlanish to'planadi qarshilik katta joyda ko'proq kuchlanish to'planadi tok kuchi bir xil bo'lganda to'g'rimi bu yerni yaxlit bitta bu yerni yaxlit bitta deb qaraymiz tushunarlimi endi qarang ho'p bu yerda bir xil ekan kuchlanish endi qaysi biriga ko'proq kuh ikkalasiga bir xil kuchlanish tushdi endi qaysi biri ko'proq quvvat bilan ishlaydi ha mana bu bu bo'yicha ketamiz endi nimaga chunki ikkalasida kuchlanish bir xil ikkalasida kuchlanish bir xil bo'lsa mana bunga qo'ysak mana bittasida ikki yer qarshilik bittasida to'rt yer qarshiligi kami ko'proq quvvat bilan ishlaydi va nima bo'ladi o'shandan ko'proq issiqlik ajralib chiqadi ko'rdingizmi el bir degan javob to'g'ri kelib qolyapti ya'ni el birga to'g'ri kelib qoldi man. mana shu ko'proq issiqlik ajratib chiqarar ekan o'zida ko'rdingizmi soddagina endi keyingisida yana bir marta sizga tushuntirishga harakat qilaman yana yetmish to'qqiz buni chizib olaman o'zi soddagina chizma mana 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 mana, mana. bo'ldi chizma tugadi demak bittasi el bir el ikki el uch l 4 endi aytayaptiki p bir oltmish vattga teng deyapti p 2 degani nimaga teng ekan p 2 ham p 3 ham 30 vatt ekan va p 4 ya'ni 4 to'rtinchi lampaning quvvati 15 besh ekan endi bu yerda ham aytyapti qaysi biri ravshanroq yana? qaysi biri ravshanroq yana? ko'proq quvvat bilan ishlayotgan lekin bu alohida ulangandagi quvvatlari bular bu endi bunaqa ulangandai bilmaymiz hozir endi qaysi birga ko'proq kuchlanish tushadi o'shani topamiz ya'ni o'zi umuman olganda bu yoqqa tushayotgan umumiy kuchlanish bilan bu yoqqa tushayotgan umumiy kuchlanish teng bo'ladi to'g'rimi shunaqami ya'ni pastga tushayotgan umumiy kuchlanish yuqoriga tushayotgan umumiy kuchlanish bilan teng bo'ladi bu aniq endi o'sha mana masalan bu yerga u kuchlanish turibdideb tasavvur qilsak Gençim, bu yerga ham o'sha u kuchlanish tushadi va faqat mana shu u kuchlanish ikkalasiga bo'linib ketadi-da. tushundingizmi qanaqa bo'linadi hozir bilamiz qanaqa bo'linishini demak qarang endi yana o'sha ishni qilaman qarshiligi katta quvvati kattasini qarshiligini er deb belgilab olaman mana mana buni qarshiligi er bo'ladi quvvati kattami demak uni qarshiligi kam qarshiligi kamni quvvati katta bo'ladi tushunarlimi endi qarang mana buniki 2 marta kamroq bundan quvvati kam quvvati kam degani uni qarshilik kattaroq degani bunga qaraganda yani. quvvati 2 marta kammi de demak qarshilik 2 marta katta degani tushunarlimi demak 2 bilan 3 ning qarshiliklari 2r er, 2r er deb qarayman tushunarlimi 2r 2 r tamom endi L4. mana bu qanday tamam. yani bo'ladi? Ha? bunisi nima bo'ladi bunisini qarshiligi bunisini e, quvvati bundan to'rt marta kammi demak buni qarshiligi to'rt marta katta degan bunga qaragan demak buni to'rt yr deyman ana endi diqqat bilan tinglaymiz mana bu ketmas ekan bu yerda mana bu narsa ketmas ekan endi qaysi tomondan ko'proq tok o'tadi bu bilan hozir hisoblay olmaymiz ekan buni kechirasizlar endi bizlar tokdan ketamiz ketishni yo'lini ham ko'raylikda ha? faqat kuchlanishdan ketavermasdan qarang endi qandaydir nimaga ulaganmiz u kuchlanish manbaiga mayli u u desak hozir mayli mayli o'sha udan ketaveraylik yaxshi u bunga ham u tushadi mayli endi diqqat bilan qaraysiz bunga u bir u ikki bo'lsa u birga u ikkini qo'shganim uga teng bo'lishi kerak endi qarab turing buniki bunikidan ikki marta kam bo'ladi kuchlanishi avtomatik ko'rinib turibdi chunki ikkalasidan o'tayotgan toklar bir xil ikkalasidan o'tayotgan tok bir xil mana va qarshilik kattasiga ko'proq kuchlanish tushadi bunga qandaydir u x tushayotgan bo'lsa qandaydir u x bunga ikkita u x tushadi kuchlanish to'g'rimi chunki toklar bir xil qarshilik kattasiga katta kuchlanish tushadi mana shu u ga ikki u xsni qo'shsam u ga ikki u ni qo'shsam jami mana bu u kuchlanish paydo bo'lishi kerak mana mana bu u kuchlanish demak uch u x teng nima yani, bo'ladi u u x degani ki, u taqsim uch ekan narigisiga tushayotgani mana keyingisiga tushayotgani ikki u taqsim uch ekan mana bunga demak tepadagi bunga ko'proq kuchlanish tushayotgan ekan endi pastda qaysiga ko'proq kuchlanish bunga ko'proq kuchlanish tushadi bularga ham xuddi shunday taqsimlanadi chunki qarshilik bu yoqda ham ikki marta farq qilyapti bu yoqda ham ikki marta farq qilyapti qarshilik tushundingizmi ana endi ularga ham mana shunday kuchlanishlar taqsimlanadi bunga ux tushsa bunga ikkita ux tushadi tushunarlimi chunki qarshilik kattasiga mana bu yoqdan o'tib turgan toklar ham teng bu yoqdagi tok bilan bu yoqdagi tok teng emas lekin mana shu yerdagi tokni tenglayapmiz tushunarlimi endi Ux bunga 2 ta Ux tushadi. endi quvvatlarni taqqoslasak bo'ladi mana p 1 ni topaman p 1 p 1 degani nima bo'ladi qanday kuchlar tushyapti bunga Ux ikga ya'ni u taqsim uch tushyapti u kvadrat taqsim to'qqiz bo'ladi to'g'rimi keyin anavi qarshiligi er ekan. birinchimiz u kvadrat taqsim 9 er bilan ishlaydi endi ikkinchimiz p p bir shrix deb qo'yay bularni chunki p 1 p 2 lar berilgan bizga mana bu yerda tushunarlimi shuning uchun shrix qo'yaman endi ikkinchiga mana ikkinchiga yani 2 u x tushyapti ya'ni 2 u taqsim 3 tushyapti ya'ni 4 u kvadrat taqsim 9 tushyapti keyin buni qarshiligi 2r bo'lyapti mana ikki r er. tushunarlimi mana bu ketsa 2 u kvadrat i. 2. 2 u kvadrat taqsim to'qqiz er bo'ldi bu. demak bunisiga qaraganda bunisi ko'proq quvvat bilan ishlayapti keyingi safar ulanganidada endi keyingisi p 3 shtrix keyingisi mana p 3 uchimiz mana bunga qanday kuchlanish tushyapti ux degan kuchlanish tushyapti u k biz u taqsim ga teng u kvadrat taqsim 9 ko'paygan R. R emas endi u 2R. nimaga qarshiligi ikki er bo'lyapti uni tushunarlimi bu kamayib ketyapti mana bunga qaraganda bu kam bu hozircha eng kattasi mana shu bo'lib turibdi endi p 4 ni topamiz shtrix, keyingi holatda u 4 u kvadrat taqsim 9 bo'ladi u ko'paygan 4R er bo'ladi ana bu ham u kvadrat taqsim 9 bo'lib qolyapti to'g'ri mana bu to'rtlar ketdi demak eng katta kuch quvvat bilan ishlaydigani mana bu sxema yig'ilgandan keyin ikkinchi bo'larekan demak ikkinchi ko'proq ravshanroq yonadi bo'ldi ellik ikki tamom <laughs> hop nimaga buni ochyapman bilmayman keyingi betiga o'tishim kerak edi saksonga keldik bo'ldi mana buni o'chirib olaman qalay oson ekanmi endi tushunsangiz oson nimaga shu kuchlanishlar tengligidan foydalanaverasiz shu hamma joyda kuchlanish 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 ketaverasiz ключевой joy shu yerda ya'ni kaliti hammasini joni bitta joyda o'lmas kashiyni joni kuchlanishda demak bunaqa masallar kelsa endi qo'rqmanglar maylimi oson bo'ladi oshem demak saksoninchiga ge keldik 80 saksoninchini ham ishlaymiz endi qarang saksoninchi o'zingizga vazifa hozirgiga o'xshar ekan, 79 ga o'xshar ekan. o'zingiz yeching ana endi bunda ham mana elikkida ko'proq e, issiqlik ajralib chiqadi Tochni bir xil ekan, qarang voy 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 demak 81 ni ishlaymiz sakson ni ishlaylik saksoninchini ishlab manga tashlanglar iloji bo'lsa yoki o'zlariniz ishlab qo'yaveringlar tashab ovora qilib olamanmi desanglar mayli tashamay qo'ya qolanglar man ham tekshirib o'tiramanmi ha o'zi bir ku. bir xil o'zi boyagi yetmish to'qqiz bilan mana bu yerda beshinchi lampochka bularni hammasini kuchlanish manbaiga ulaganmiz mana mana bu bir ikki uchinchi lampochka to'rtinchi beshinchi lampochka lampochkalar bular hammasi lampochkaga mana shunaqa x belgi qo'yiladi shuni bilsanglar lampochka ekan beshta bir xil işte chiroq o'zgarmas kuchlanish manbaiga ulangan qaysi chiroq eng yorug' yonadi deyapti hozir ko'ramiz qaysinga ko'proq kuchlanish şey tushsa o'sha yorug'roq yonadi endi diqqat bilan qarasangiz u kuchlanish mana mana shu u kuchlanish mana bunga va mana bunga taqsimlanib ketadi shunaqa deb tushunsak bo'ladimi mana qarang buni u 1 desam bunga u 1 bunga u 2 kuchlanish tushadi endi mana shu yerdan o'tayotgan umumiy tok bilan bu yerdan o'tayotgan tok teng to'g'rimi to'g'ri demak uning uchun u 1 taqsim er umumiy deyman teng u ikki taqsim er deyman nima uchun dedim chunki buni bitta qarshilik ya'ni hammasini qarshiligi bir xil bu yoqqa esa umumiyni qo'yishim kerak uchtasi ketma ket ulansa uch yer bo'ladi uch yer bilan erni parallel ulashim kerak uch yer ko'paygan er taqsim uch yer plyus er natija uch yer taqsim to'rt ana bu yerda uch yer taqsim to'rt ekan umumiy qarshilik demak solishtiraman u 1 taqsim uch yer taqsim to'rt teng bo'ladi u 2 taqsim u yerga qaysinga ko'proq tusharekan u 2 katta bo'ladimi u 1 mi? u 2 ikkini topadigan bo'lsak to'rt taqsim uch u bir bo'larekan demak ikkinchisiga ko'proq kuchdan tusharekan bu yoqqa endi buni hisoblab o'tirmaman mana u 2 ikkiga ko'proq kuchan tuyaptii bo'ldi olam guliston demak mana bu ravshanroq yonar ekan tamom beshinchi deb qo'yaveramiz juda sodda chiqib qoldi что hozir mam tekshirib ko'ray sakson bir bir yuz ikkini sakson birimi bir yuz ikkini sakson biri to'g'ri ishlabmiz juda sodda kelib qoldida mayli ozgina qiynamadi ham shu masala bechora rahmi keldi shekilli sakson to'rt 84. to'rt massasi ming kilogram bo'lgan lift mana massasi ming kilogramm ekan ming kilogram, kilogram bo'lgan lift uh, t teng nol butun nol yigirma besh soatda sakson bir metr balandlikka ko'tarildi hsh uh, teng sakson metr balandlikga ko'tarilibdi motor qutlaridagi kuchlanish o'teng bir yuz yigirma volt ekan foydalanish koeffitsiyenti to'qson foiz ekan o yaxshi motor iste'mol qiladigan quvvat qanday deyapti bu p so'roq o'n ikki volt deb qo'ydimi bir yuz şey yigirma yetti volt buni osonroq qilib ishlasak ham bo'laveradi mayli anai kuchlanish bizga kerak emas ekan bu yerda mana qarang foydali koeffitsiyentimiz nima bo'ladi a foydali taqsim a umumiy deyishimiz kerak to'g'rimi shunaqa foydali ishimiz o'sha liftni ming kilogram liftni sakson bir metr balandlikka ko'tarilgani bu foydali bajarilgan ish bo'ladi ya'ni mj ish bajarildi mj minus nol deyish kerak edi nol yozib o'tirmaymiz demak mj delta h desak ham bo'ladi mj delta h desak ana bu nur ustiga olanur ya'ni sakson bir metr balandlikka o'zgardi balandligi I. mayli endi qanday umumiy ish bajarildi p quvvat bilan ishladi t vaqt davomida pt ya'ni p ko'paygan t ko'paygan yuz tamom p ni topsak bu p teng shuni o'zgartirib yozib qo'yursam bo'lmaydimi buni p deyman buni etta deyman tamom O'zingiz ikki marta yozsanglar ikki marta yozinglar <laughs> m 1000 kg ming ko'paygan j o'n delta h sakson bir sakson bir metr balandlikka o'zgartirdi o'zini vaziyatini to'qson ko'paygan t nol butun nol yigirma besh soat nechchi sekund bo'ladi endi o'shani oltmishga ko'paytirish kerak oltmish ko'paygan y yo'g'e uch ming olti yuz ko'paygan uch ming olti yuz ko'paygan nol butun nol yigirma besh to'qson ekan to'qson sekund ekanda to'qson ko'paygan 100 yuz foiz mana yuzni ikkita noli bilan mana bularni ikkita noli ketdi 81 birni sakson birga bo'ldik o'n darajasi to'rt bo'ldimi yani, yoki 10 kilo vatt quvvat bilan ishlagan ekan o'n kilovatt ekan yani, ana ejovob sakson beshga o'tamiz endi obbo dostka ham to'lib qolaverarkana nimaga bunaqa ekan bu doska darrov to'ladi mayli shuni boriga ham shukur deydi <laughs> anu katta doskani olib qo'yib ishlash keraka endi endi ozgina kuchaysak biza ham katta doskani olamiz demak sakson besh tok kuchi bir yuz o'n amper ekan 85. beshinchi i teng bir amper kuchlanish esa 600 volt ekan aha tramvay vagoni f teng 3 kN neuton tortishish kuchi hosil qiladi foydali ish koeffitsiyenti 90% bo'lsa u mana tramvayni foydali ish koeffitsiyenti ham yaxshi ekan qanday tezlikka erisha oladi deyapti tramvay gorizontal yo'lda qanday tezlikka erisha oladi bu juda oddiy yana foydali ish koeffitsiyenti teng foydali quvvat bilasizlar f ko'paygan v edi o'tganmiz buni a teng f taqsim i n teng a taqsim ha n teng a taqsim bittadan kelib chiqadi foydali quvvat deyapman foydali quvvatni umumiy quvvatga nisbatini olsak bo'ladiku umumiy quvvat i ko'paygan u ko'paygan yuz foiz tamom ana shundan v ni topamiz v teng ett ko'paygan i ko'paygan u taqsim yuz foiz ko'paygan f tamom masala hal bu endi damini oladigan payt keldi bular ham ha? 90 ko'paygan i 110 ko'paygan u 600 ola taqsim 100% ko'paygan f 3 kN 3 ko'paygan o'n darajasi uch 9 bölsek, 3 ga bo'lsak 3 3 ni 11 ga ko'paytirib 60 ga oltmishgako'p köpe... e, mayli bitta nolni ko'taramiz yuz bo'lib qoladia bu yana bittasini yo'qotsak mana bu aha o'n bo'lib qoldi uchni oltiga ko'paytirib o'n birga ko'paytirish kerak ekan o'n sakkizni o'n birga ko'paytiramiz o'n sakkiz ko'paygan o'n bir shuni keyin o'nga bo'lamiz o'n to'qqizu sakkiz ya'ni yigirma deb bossak ham bo'lar ekan o'n to'qqizu sakkiz chiqdi ye ye ha foydalish koffitsienti oltmish foiz ekan kechirasizlar biza to'qson foiz deb ishlab ketdikmi ana mana bu oltmish ekan oltmish mana keyin bu oltini uchga bo'lsak ikki bo'ladi ikkini o'n birga ko'paytrsak yigirma ikki yigirma ikkini oltiga ko'paytirsak nechchi bo'ladi yigirma ikki ko'paygan olti o'n uchu ikki bo'lar ekan shunda o'nga bo'lganimiz bilan o'n uch butun ikki metr taqsim sekund ekan ana yomon emas keyingisi 89. to'qqiz tok e, manbaining quvvatini o'zgartirmagan holda kuchlanish oshirilganda uzatish liniyalaridagi simning energiya Oh ana 89. to'qqiz qaranglar bitta narsani o'rgatishim kerak mana shu joyda aytyapti energiya isrofi yuz foiz kamayishi uchun kuchlanishni necha marta oshirish kerak energiyani isrofi umuman boshqa narsa boshqa tema bo'lib ketadi u energiyani isrofi kuchlanishga teskari proporsional teskari bo'lganda ham kvadratiga teskari proporsional ya'ni kuchlanishni ikki marta oshirsam energiya isrofi to'rt marta kamayadi mana energiya isrofi nima degani o'zi mana bu yerda u qandaydir bir quvvatni e, yoki energiyani uzatmoqchimiz bu yoqqa boshqa joygada mana liniyani ikkita sim qilib tortiladi yani, to'g'rimi ana qandaydir bir bov yani, yani, isi, p yani, bir quvvatni jo'natdik p ikki bo'lib yetib boradi nimaga chunki i kvadrat erta bor ya'ni lens qonuni bor ya'ni mana bu simni issishi issiqlik bo'lib chiqib ketib qoladi ayrim energiya tushunarlimi energiyani bir qismi simlarda issiqlik bo'lib chiqib ketadi i kvadrat erta yoki u kvadrat taqsim erta bo'yicha Ya'ni qonuniga ko'ra tushunarlimi -er o'sha şey yo'qolib ketyapti-da. ya'ni o'sha şey yo'qoladigani bu energiyaning isrofi deyiladi -de -en? tushundingiz a endi energiya isrofi umuman boshqa narsa-da u Energiyaning isrofi bu delta w bu kuchlanishning kvadratiga teskari proporsional u kvadratga ya'ni kuchlanishni agar men bu yerdan 2 marta oshiradigan bo'lsam mana bu yerda yo'qolib ketadigan energiyaning isrofi ya'ni yo'qolib ketadigan energiya 2 marta kamayadi bu qonuniyat uni yodlab qo'yishingiz kerak tushunarlimi bu qonuniyat bu energiyani isrofi demak masalan kuchlanishni ikki marta oshirsam energiya isrofi to'rt marta kamayadi dedimmi yoki ikki marta deborm ikki marta degan bo'lsam adashib yuorgan bo'laman demak energiya isrofini kamaytirish uchun kuchlanishni oshirish kerak kuchlanishni oshirsam shuning uchun ana o'n besh kilovolt bo'lib o'tib ketadi высоковолтный deydiku katta de stalbalo bo'ladiku temirdan yasalgan o'shalarda katta kuchlanishda yuboriladida 15 volt, 20 şahardan, üçün, aşırsak, e o'n besh volt yigirma ming volt kuchlanish bilan yuboriladi elektr liniyalaridan bir shahardan ikkinchi e, shaharga yuborilgan payt chunki energiya isrofini e kamaytirish uchun kuchlanishni oshirish e kerak oshirdikmi demak energiya isrofi kamayadi ikki marta oshirsak 4 marta kamayadi 10 marta oshirsak 100 marta kamayadi endi bu yerda energiya isrofini 100 marta kamaytirish uchun kuchlanishni nechi marta oshirish kerak degan ana demak o'zingiz bilasiz 10 marta e oshirish kerak bo'ladi endi qarang to'qsoninchida to'qsoninchi oz qoldik endi buyog'iga to'qson tok manbaining kuchlanishi o'n olti kilovolt deyapti tok manbaining kuchlanishi u o'n olti kilovolt anashu kilo volt obbo miya ве chayilib ketdi shekilli endi energiya isrofi bir sutkada deyapti energiya isrofi delta dablu deb yozay 240 yuz qirq ko'paygan soat mana shuncha energiya isrof bo'lib yotgan ekan endi energiya isrofini 75% ga kamaytirish uchun uchuneyap energiya isrofi 75% besh foiz mana shunaqa bo'lsa endi 75% kamaysa nima bo'ladi nima qoladi ana shuni 25% qoladi. delta w edi keyingi holatda 0.25 delta W qoladi ya'ni 75% ga kamaytirdik degani 75% yo'qoldi va 25% qoldi degani tushundingizmi mana yani 25% qoldi ya'ni bu delta W taqsim to'rt degani ya'ni, yani energiya isrofi nechta marta kamaydi 4 marta kamaydi yani, ana ana shu ya'ni energiya isrofini 75% kamaytirishimiz uchun deyapti kuchlanishni nechta qanchaga oshirishimiz kerak deyapti ya'ni delta U ni so'rayapti delta u u 2 minus u deyman mi? endi kuchlanishni energiya isrofini 4 marta kamaytirish uchun kuchlanishni nechi marta oshirishimiz kerak edi Ha? energiya isrofi 4 marta kamayish uchun kuchlanishni 2 marta oshirish kifoya to'g'rimi kuchlanishni -e 2 marta oshirish degani keyingi holatdagi kuchlanishimiz -e 32 kV bo'lishi kerak ana 32 kV kV kilo volt minus o'n olti demak 16 kV ga oshirsak kuchlanishni u nima bo'ladi energiya isrofi yani to'rt marta kamayadi tushunarlimi mana shunaqa gaplar keyingisi to'qson ikkiga o'tamiz to'qson ikki ham juda yam yaxshi yani masala mana shu energiya isrofi bilan yani bog'liq muammolar ana shunaqa hal qilinadi hozir yana bundan keyingi masalamiz ham energiya isrofi bilan yani bog'liq mana 91. birinchi to'qson birinchi masala endi quvvati deyapti p teng 60 kilo vatt bo'lgan va kuchlanish ikki ming to'rt yuz vatt bo'lgan generator kuchlanishi ikki ming to'rt volt ekan bo'lgan generator uzatish liniyalaridagi kuchlanish tushuvi 10 foizdan oshmasligi uchun simlarning qarshiligi ko'p bilan necha o'n, on bo'lishi kerak ya'ni energiya isrofi 10 foiz bo'lishi kerak isrof o'n foiz dan oshib ketmasligi uchun simdagi qarshilik qanday bo'lishi kerak deyapti endi qarang bunday qilamiz oldin buni qarshiligini topib olamiz o'sha simni qarshiliginie simdan o'tayotgan e, tok kuchini ya'ni mana shunaqa kuchlanish va mana bunaqa quvvat bo'lganda simdan qancha tok paydo bo'ladi tushunarlimi o'sha uzatish liniyalarda hosil bo'ladigan tok kuchini topmoqchiman p teng i ko'paygan u to'g'rimi mana i ni topsam p taqsim u bo'ladi ana topdim bo'ldi endi qarang mana bu i ikkinchi tomondan ana shu iimiz o'zi ikkinchi tomon u tushuvi ya'ni kuchlanishni tushgan qismi ya'ni yo'qolib ketgani taqsim er bo'ladida ana endi ikkita ini tenglab olamiz hozir tushuntiraman ikkita ini tenglasam p taqsim u teng bo'ladi u tushuvi taqsim er bo'ladi mana ana ilarni tengladikmi ikkinchi tomonni ya'ni mana bu tok kuchi nimaga teng nima uchun shunaqa bo'lyapti ya'ni yo'qolib ketgan yo'qolib ketayotgan energiyani ya'ni kuchlanishshu o'n foizdan oshmasin deyaptiku ya'ni mana bu u tshu deganiyani tushib qolayotgani ya'ni bu nol butun bir u degani ya'ni o'n foizi kuchlanishni taqsim er ana shunga ham teng bo'ladi endi tengladikku endi hisoblaymiz erni topadigan bo'lsak ya'ni o'n foizi yo'qolib ketyapti kuchlanishni 2400 ming to'rt yuz volt kuchlanish yuborayotgan bo'lsak yetib boryapti qanchasi o'n foizi tushib qolyapti o'n foiz tushib qolyapti degani 240 yuz qirq volti yo'q ketyapti issiqlik bo'lib ajralib chiqib ketyapti va yo'qolyaptida xullas tushib qolyapti o'sha simlarga tushib qolyapti u kuchlanish tushunarlimi o'sha simlarda qolib ketyapti yetib bormayapti tushunarlimi ana kuchlanish tushuvni erga bo'lsak ham tok kuchi bo'ladi ana endi erni topadigan bo'lsak u tushuv ko'paygan u taqsim p bo'ladi ana endi hisoblaymiz tushuvi o'n foiz bo'lsin deyapti ya'ni ikki ming to'rt yuz yuboryapmiz nechisi tushib qolsin simlarda ushlanib qolsin o'n foizi ya'ni ikki yuz qirq volti o'n foizi ikki ming to'rt yuz ikki 240 yuz qirq bo'ladi to'g'rimi ikki yuz 240 qirq ko'paygan ikki ming to'rt yuz taqsim p pimiz nechchi oltmish ko'paygan o'n darajasi uch bir mana yani uchta nol yo'qoldi bir ikki uchta nol ketdi yigirma to'rtni oltmishga bo'lsam o'zi nechi bo'lardi yigirma to'rtni oltiga bo'lsak to'rt bo'ladi oltmishga bo'lsak nol to'rt bo'ladi ana nol to'rtni yigirma to'rtga ko'paytirsak kifoya mana yigirma to'rt ko'paygan nol butun to'rt to'qqiz butun o'ndan olti demak bu yerda simlarni qarshiligi to'qqiz butun o'ndan olti o'ndan oshmasligi kerak ekan kushlanistshuv o'n foiz bo'lishi uchun tushunarlimi ana keyingisiga o'tamiz to'qson ikkimi keyingisi ketma ket mana shu yerda bir ikkita masala bor belgilab qo'yganman. demak keyingisiga o'tadigan bo'lsak 1000 1000 ming elektr energiyasi elektr energiyani, energiyanih p teng 1000 vatt 100 kilovat ekan kechirasizlar 100, 100 kilo elektr energiyani kuchlanish bilan deyapti ya'ni u kuchlanish u teng o'n kilo volt kuchlanish bilan va ko'ndalang kesim yuzasi o'n yetti millimetr kvadrat bo'lgan simdan foydalanib uzatish kerak ekan endi energiya isrofi besh foiz bo'lsin deyapti energiya isrofi besh foiz bo'lsin besh foizdan oshib ketmasligi uchun qanday maksimal masofagacha uzatish mumkin deyapti qanday maksimal masofagacha uzatish mumkin ana endi mana shu yerda yerdayam boyagi usulimizni ishlatamiz boyagi simning solishtirma qarshiligi bor ekan buni ham yozib qo'yay qidirib o'tirinyman kitobdan bir butun yetti ko'paygan o'n usti minus sakkiz o'n ko'paygan metr bo'larkan ana mana shundan hisoblaymiz endi qarang bu yerda p yana boyagiday kelishimiz kerak bo'ladi yana boyagidey ya'ni mana mana bundan kelishim kerak mana shundan kelishimiz kerak ya'ni mana shuni keltirib chiqarishimiz kerak yana baribir mana keltirib chiqarib turibmizku erni o'rniga nima qo'yishim kerak roel taqsim esni qo'yishim kerak ha barakalla endi royal taqsim es qo'yayman ro ko'paygan ikki yil taqsim esni qo'yaman ana qarshilik royel taqsim es ediku lekin man ikki yil deyapman nimaga siz o'ylab turing u shu ko'paygan u taqsim Ha. ana nimaga shunaqa deyapman <laughs> nimaga 2 yil olyapman chunki qanday masofagacha uzatish mumkin deyapti biror bir masofaga biz energiyani uzatmoqchi bo'lsak elektr energiyasini nechta simdan foydalanamiz ikkita simdan nima uchun 2 yil olganim tushundingizmi ya'ni borib kelish kerak o'sha sim ikkita simdan foydalanib yuboramizmi ana o'sha simlar ya'ni, kirli yani umumiy uzunligi bu bb mana L mana bu L. simning umumiy uzunligi 2L bo'ladi mana. borib keladi bizdan esa mana bu masofani o'zini so'rayapti mana shu masofani masofani o'zi elga tengmi tushundingizmi o'shaning uchun L ni topsak bo'ldi kifoya ana L ni topadigan bo'lsak u shu ko'paygan u ko'paygan S yes. bo'ldi taqsim 2 p ro Tamam. 2 pro shunaqa bo'ldimi boshqa hech narsa qolmaydi demak tushgan qismi boyagini 0.5% da xullas 5% degan 0.05 nol butun nol uni mana shuni 0.05%. ya'ni nechi bu 10 kV, to'g'rimi 10 ko'paygan 10 usti mayli kilo 10 usti 4 to'rtda jami mana bu tushgan kuchlanish küçüleniş bu kuchlanishni tushuvi 5% o'sha simlarda qolib ketyapti ko'paygan u yana 10 usti 4 bor ekan ya'ni u ni o'zi mana bu 10 kV 10 kilovott bo'lyapti ko'paygan S S bir mm yetti millimetr kvadrat o'n ko'paygan 10 usti minus 6 taqsim nima bo'ldi endi 2 2 p quvvati yuz 100 yuz uh, o'n usti besh degani bu to'g'rimi o'n usti besh ko'paygan ro ro'miz bir yuz yetti ko'paygan 10 usti minus sakkiz biru yetti ko'paygan o'n minus sakkiz teng ana endi hisoblaymiz to'g'ri chiqsin ishqilib deydiku bu yerda o'zi hisoblanadigan narsani o'zi yo'q ekan mana bu bilan ma bu ketdi mana o'n bo'lib qoldi o'nni ikkiga bo'lsam besh bo'lib qoldi sakkiz to'g'rimi mana ikkalasi sakkiz bo'ladi o'n daraja sakkiz mana bunga ko'paytirsak nima bo'ladi u'ni usti ikkimi u'ni usti ikki o'ni usti ikkini bunga ko'paytirsam besh bo'ladi besh kara besh yigirma besh tepa yigirma besh chiqdi pastimizda o'ni usti minus uch qoldi bo'ldi tamom to'g'rimi 10 usti minus uch yuqoriga plus uch bo'lib chiqadi ko'paygan unisi 3 metr ya'ni biz yigirma besh kilometrgacha uni uzatishimiz mumkin ekan ya'ni 50 kilometr sim ishlatamiz to'g'rimi lekin yigirma besh kilometrga uni uzatishimiz mumkin chunki ikkita simdan foydalanish kerakda uzatish liniyalari to'g'rimi borib qaytib kelish kerak ya'ni parallel qilib yuborishimiz kerakda xullas bu narsalarni hali keyin gaplashamiz deydiku <laughs> mayli qalay yaxshimi okay bo'ldimi hammasi mana shunaqa ishlar ham bo'lib turadi mana energiya isrofi balo batat ana yani shunaqa gaplar keyingisi keyingisi oson o'zi mayli shuni ham ko'rib ko'ribyuboraylik endi oson deb turib sharmanda bo'lmasam bo'ldi bu deydiku <laughs> tarmoqqa qanday kilovatt quvvatli iste'molchi ulanganda elektr hisoblagich diskining aylanish chastotasi bir gersga teng bo'ladi diskning bir ming ikki yuz marta aylanishi bir kilovatt soat energiyaga mos keladi deydi bo'ldi nima deyapti o'zi elektr hisoblagich diskining chastotasini aylanishi bir gersga teng bo'ladi deyapti qachon deyapti ya'ni diskning bir ming ikki yuz marta aylansa ya'ni disk 1200 marta aylansa qanday energiya paydo bo'lar ekan 1 kilo vatt ko'paygan soat buni jaulga o'tkazamiz jaulga o'tkazamiz tarmoqqa qanday kilovat quvvatli iste'molchi ulangan A ni topish kerak E, p ni topish kerak obbo quvvatni deyaptiku demak a deganimiz jaulga o'tkazmoqchi edik bir ko'paygan o'n usti uch ko'paygan soatni sekundga o'tkazamiz vat ko'pay e, soatni sekundga o'tkazsak uch ming olti yuz bo'ladi to'g'rimi uch ming olti yuz ko'paygan ana vat ko'paygan sekund vat ko'paygan sekund degani ja degani demak uch butun olti ko'paygan o'n usti olti jaul ekan adashmagan bo'lsam endi a deganimiz p ko'paygan t to'g'rimi p ni topsak a taqsim t tamom aimiz ma'lum bizga qachon mana bu 1200 marta aylanadi bo'ldi o'shani topsak bo'ldi i neu teng nima ne bo'ladi n taqsim t t ni topsak n taqsim neu ana a taqsim tni o'rniga n taqsim ni qo'yamiz bo'ldi n taqsim neu tepaga chiqib ketdi aimiz uchu olti ko'paygan o'n usti olti ko'paygan niumiz bir gers taqsim n en bir ming ikki yuz bir butun ikki ko'paygan o'n usti uch demak uch ko'paygan o'n usti uch yoki ki uch kilo vatt uch kilovatt a javob keyingisi to'qson besh to'qson olti ikkita qoldi shu bilan tamom to'g'rimi xudoga shukur deydik to'qson <laughs> besh mana shu yerga yozay to'qson besh er bir rezistordan ajratgan quvvat qirq vatt undagi kuchlanish obbo mana er bir rezistor mana bu keyingilari mana shunaqa ulangan <coughs> ya, yani. ya, san yozsang yoz oga yo otib yorami sana demak er ikki er uch er bir rezistordagi quvvat buni quvvati qirq vatt ekan va kuchlanish mana shunday kuchlanish o'n volt ekan er ikki rezistordagi tok kuchi deyapti mana bundan o'tayotgan tok kuchi ikki amper ekan ir er uch rezistorning qarshiligi to'rt o'm bu to'rt o'm ekan zanjirning umumiy qarshiligi qanday deyapti obbo obbobbo bobbo mayli hozir topamiz nasib qilsa bundan o'tayotgan tokni topaylik mayli buni qarshiligini ham topsak bo'ladi qarshiligi p taqsim yi u kvadrat taqsim p bo'ladi to'g'rimi u kvadrat taqsim p uni kvadrati 100 taqsim p deganimiz qirq to'g'rimi ikki yarim o ekanaha endi bundan o'tayotgan tokni topaman p teng i ko'paygan u buni i 2 deyman Maylim. i ko'paygan u endi i ni topsam p taqsim u p deganim 40 taqsim 10 teng 4 amper tok bor ekan o'zi bu yerda mana i tok bor ekan bu yerdan 2 amper o'tyapti demak bu buyoqdan ham 2 amper o'tadimi i 3 2 amper qachon bular <laughs> teng taqsimlanib ketadi tok mana to'rt kelayotgandi <laughs> bu yoqqa <laughs> ikkitasi bu yoqqa ikkitasi ketadi qachon shunaqa bo'ladi ikkita tomonda ham qarshilik teng bo'lsa demak R2 er <laughs> R4 ga teng bo'ladi u ham 4 10 bo'ladi tushunarlimi tok teng 2 ga bo'linib ketayotgani uchun shunaqa xulosaga kelyapmiz tushunarlimi kelyapti tok teng 2 ga bo'linib ketyapti teng 2 ga bo'linganda qarshiliklar teng bo'lsa shunaqa hodisa yuz beradi boshqa payt emas Shuning uchun R3 R2 ga teng bo'ladi demak ikkalasi parallellansa, 4 bilan 4 ni parallellasak, umumiy qarshilik 2 bo'ladi 2 bilan mana bu 2,5 ni ketma ket qilib ulasak umumiy qarshiligimiz 4,5 yarim o'n bo'ladi tamom ana i javob endi 96 ga keldik 96. endi qarang Kuchlanishli 220 volt kuchlanishli tarmoqqa bir voltga mo'ljallangan har xil quvvatli ikkala lampani ketma ket uladi mana o'zi ikki yuz yigirma volt kuchlanish tarmog'iga ulayapmiz mana bu yerda ikki yuz yigirmaga ulayapmiz har birini yetadigan mana bir yuz o'n voltgacha ishlay oladi bu ham bir yuz o'n voltgacha ishlay oladi deyapti ya'ni bir yuz o'n voltga mo'ljallangan iste'molchilarni ikki yuz yigirmaga ketma ket qilib ulab qo'ydi bo'ldi u davomi haqida gap yo'q bularni qarshiligi haqida gap yo'q endi aytyapti har xil quvvatli deyapti har xil quvvatli quvvatlari har xil bir xil bo'lganda amallasa bo'lardi bu p bir p ikki ekan bir xil bo'lsa ha ulasa bo'ladi va hech narsa qilmasdi endi har xil bo'lgani uchun ulab bo'lmaydi ketma ket qilib ulab bo'lmaydi nimaga har xil quvvatli bo'lsa qarshiliklar har xil bo'ladi birinchidan tushunarlimi bu bir yuz o'n voltni ko'tara oladi bu ham bir yuz o'n voltni ko'tara oladi endi p quvvat bilan ishlaydi bu alohida o'zi ulansa p bir bilan alohida o'zi ulanganda p bir bilan bir buni bila. ikki deb qo'yaman bu p bir bilan ishlaydi bu p ikki bilan alohida ulanganda bila. endi p degani u kvadrat taqsim r to'g'rimi qarshilik kattasini nimasi katta bo'ladi quvvati kam bo'ladi qarshilik kattasini quvvati kam bo'ladi qarshilik kichkina bo'lsa ha mana qarshilik kam bo'lsa mana buni er bir buni er ikki desam qarshilik kamini quvvati katta bo'ladi endi qarshilik kattasini mana qarshilik kattasini quvvati kam bo'ladi bola deyapmiz demak kam quvvatli lampaga ko'proq kuchlanish tushadi degani chunki uni qarshilik katta mana p 1 bilan p 2 mana qarang tasavvur qiling p 1 p 2 mana to'g'rimi mana turibdi oldingizda Mabodo p 1 p 2 dan katta bo'lsa endi farqi yo'q uni p 1 p 2 dan katta bo'lsa ularni qarshiliklari r1 bilan r2 bo'lsa bunaqa bo'ladi ya'ni quvvat kattasini qarshiligi kichkina bo'ladi to'g'rimi Quvvat kattasini mana qarshiligi kichkina bo'lyapti Quvvat kichkinasini qarshiligi katta bo'ladi endi qarshiligi katta bo'lgan lampaga ko'proq kuchlanish tushadi bir voltdan ko'ra ko'proq ya'ni 220 volt ikkalasiga ke taqsimlanishi kerak buni agar bir xil quvvatli bo'lganda teng taqsimlanib qo'ya qolardi qarshiliklari teng bo'lgani uchun hozir har xil bo'lyapti qaysini quvvati kam bo'lsa o'shanga ko'proq kuchlanish tushadi va natijada nima ne bo'ladi ketadi tamom demak chunki e, bunda quvvati kichik lampa kuyadi s javob bo'lishi kerak hozir man bar, shun olai, tamam mi? bir shunday tekshirib olayik tamomkeyi to'qson oltinchimi bir yuz ikki to'qson oltinchisi ana is joy ekan demak bir yuz ikkinchi paragrafni yechimlari va nihoyat tugadi darslarimizi albatta boshqalarga ham ulashing fikr va mulohazalaringizni kommentariyada albatta yozib qoldiring va youtubega kirib videolarimizga layk like bosib turing rahmat